Assalamu alaikum dostlar. Bu Jamshid Muslimovning Subject Nazar kanali. Şu Facebook, Twitter ve Telegram kanalda bir soru adamı otkazgan edik tanlov haqida. Tanlov hazır hatıramdan yetemen. Birinci tanlov Normal gelecek. bu nemeydi? Kanaka Malum noma'lum gelecek. kelecek. Yoki ma'lum yomon kelajak tanlovi deyilgandi. Shuni bir va ikki deb shuni aniqlashtirib olsak, shu aralashib ketmasa bo'ladi. Xo'p. Shu diskussiyamizda, disputimizda Hoshimbek moderator bo'ladilar. Eting qoidalarini eting. Keyin Bekzodga so'z beramiz. Bekzodga birinchi so'z beramiz, chunki mehmon sifatida. Agar e'tiroz bo'lmasa. Demak, bizda ikkita tanlov bor. Birinchisi bu noma'lum kelajak, ikkinchisi yomonligi ma'lum kelajak. Bu yerda Bekzod aka tanlovdan birinchisini amalga oshirdilar, ya'ni noma'lum kelajakni. Jamshid aka ikkinchi tanlovni amalga oshirdilar. Demak, debat suhbat desak to'g'riroq bo'ladi buni, chunki bu yerda noto'g'ri tanlov degan narsa yo'q, shunchaki kim nima uchun o'z tanlovini amalga oshirdi degan savol qo'yib turib, keyin shuni asoslashga harakat qilinadi. Qoidalar, demak, Behzod aka birinchi boshlaydilar. Nima uchun birinchi tanlovni amalga oshirganlarini 15 daqiqa gapiradilar. Bu haqda 15 daqiqagacha vaqtlari bor. Keyin Jamshid aka ko'pi bilan 3 tagacha savol beraman dedilar. Shu savollarga javob olganlaridan keyin Behzod akadan Jamshid aka nima uchun ikkinchi tanlovni amalga oshirganlari haqida gapiradilar va keyin Behzod aka yana savol beradilar. Bundan keyin bo'lsa talab xohishlarga qarab auditoriya bilan savol javob o'tkaziladi. Savolni kimga qaratilganiga qarab yoki Behzod aka yoki Jamshid aka javob beradilar. Buni vaqtini manimcha chegaralab olmadik. Kichkina taklif bor. Mana shu ikkala tomon o'z tanlovlarini asoslayotgan paytda iloji bo'lsa kommentariyalarda savollarni yozib qoldirishsa, shunga qarab o'xshash savollar bo'lib qoladimi yoki tushunarsiz savollar bo'lib qoladimi aniqlashtirib debat qatnashuvchilariga yetkazishga harakat qilamiz. Hozircha shu. Bekzod e'tirozlaydimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Yaxshi Yaxshi. eshitilyaptimi ovozim? Yaxshi, Yaxshi. yaxshi. Tushunarli. Demak, assalomu alaykum Jamshid aka. Hoshimjon deganlar. Xo'p, demak, xo'p, mayli, birinchi menga navbat beribsizlar. Birinchi Jamshid aka, siz katta o'zingiz boshlang demoqchi edim, mayli. Farqi yo'q. Anaqa. Xo'p, demak, bugungi debatimiz mavzusi demak qanday bo'lishi noma'lum kelajak va yomon bo'lishi ma'lum kelajak ikkalasi orasida tanlov, ya'ni qaysi birini tanlaymiz, nimaga? Hop, demak man boshlaydigan bo'lsam, endi bitta boshida anaqa 15 minut bu umumiy anaqami, masalan hozir deylik 10-chi gapirsam keyin qolganiga 5 minut vaqtim qolgan bo'ladimi yo hozir bu Hozirgi bitta shu spichingizga 15 minut. Bitta spich keyin gapirishingiz mumkin, keyin ham savol javob bo'lganda, keyin man o'zimni qismimni aytganimdan keyin siz savol berganingizdan keyin yakunlash, xulosa qilib yana gapirishimiz ham mumkin. Bo'ldi, unda boshlayveramiz. Hop. Qanday bo'lishi noma'lum kelajak, yomon bo'lishi ma'lum kelajak. Birinchi endi bu boshlashdan oldin debatda, ya'ni mavzuga kirishdan oldin ma'lum farazlarni aytib o'tsam, masalan, ya'ni chunki bu hozir savol umumiy savolda, ya'ni buni ma'lum farazlar asosida javobi u yoki bu ko'rinishda bo'lishi mumkin. Endi man nima uchun uni tanlaganimni o'zim fikringizni sal buzib qo'yyapman, uzr. Siz videoni yoqolmaysizmi? Videoni yoqishingiz kerak. Mashinada o'tirganim shungacha yaxshi ko'rinmasligi mumkin. Mayli. Hop. Hozir bu bo'lmadi. Vaqti pauza qilib turibmiz.
Ben Rus'ta hazır yerine kadar ben de maşire devam bilesiz. Hazır ki çıkarınız. Ondan ki ingi vaxt. Benim için az yine yani nur çüşüp Hop başına hop. konuşmak mümkün yüzüm. Hop. Hop. Şunarlı. Korun vakti hemen. Yok. İyi. Bence Uçpal koruma mıyım? yaptı. Belki başka da koruma hakkındır. Az korun vakti miyim de? Yok, koruma yaptı. Yok Aferin, yok. aferin. Ha, Ben endi de endi için. korundu. Zor zor. Ha böyle Zor böyle zor. ha share share video kılış gereken. Nali Aha. böyle böyle. Hop. Köşede köşede bu gelen çoğu maşinede bu gelen çoğu gelen kırkası Hiçbir şey param yok. mı? Hayır. Hop demeyi kandayı bölüşü normalim ve yaman bölüşü malim gelecek. Endi birinci şu ben kaysi farazlar asası de şu cevabımı birincini telle gelin. Yani kandayı bölüşü normalim gelecek ne telle gelin mi ilk olsam. Bu da iki kıl faraz bölüşü mümkün. Yani bu geleceğini uzgartırış imkanı var yok ki yok. Yani şu anki kadar cevabı uzgartırış mümkün. Mesela ben şimdi şuna karardım ki geleceğini uzgartırış imkanı yok. Yani gelecek bizim hareketlerimizin bağlı emez. Bu karasek. Şu halette demek kandayı bölüşü normalim geleceğini yaman bölüşü malum bugün gelecekten göre şu narsanı nasıl böyle de yakışırak diyen bir fikir geldim. Hop demek yani mesela eğer gelecek bizden hareketlerimizin bağlı olmasa, yani bize uzgartıramasa gelecek ne? Şimdi mesela bir ictimai rejeleştirici noktayı nazardan kalıyor. Yani social planner diyen narsa var ictimai fallarda. Yani bu şunaka fiktif bir delik şahs. Ne kadar? Ha, bak. Hamas Joy'da ekranı uçup Ha, kaldı. Ben Joy'da korum attım. Böyle, gapir böyle, böyle. orayım, Yani ictimai rejeleştirici diyoruz yani social planner deyiladi yani bu fiktif bir şahs değil bu şunaqa şahs ki yani o şey biror bir cemiyatdagi insonlarning umumiy farovonligidan manfaatdor bo'lgan şahs yani mesela uni o şey maqsad funksiyasida o şey social planner yani ictimoiy rejalashtiruvchini o şey cemiyatda deylik o'rtacha bir tipik vakilini farovonligini maksimallashtirish yotadi yani farovonligi qancha yuqori bo'lsa o şey ictimoiy rejalashtiruvchini ham farovonligi shunaqa yuqori bo'ladi ya'ni o'shanda maqsaddor bo'lgan qarasak masalan endi masalan o'shanga bir shunaqa tanlovni bersak yomon bo'lishi ma'lum kelajak va qanday bo'lishi noma'lum bo'lgan kelajak bu yerda agar kelajakni o'zgartirish imkoni bo'lmasa ya'ni kelajak bizani harakatlarimizga bog'liq bo'lmasa unda masalan o'ylaylik yomon bo'lishi ma'lum kelajakda nima bo'ladi kelajak yomon bo'lishi ma'lum ya'ni buni qanaqa tushunishimiz mumkin endi bu yerda ma'lum noma'lum so'zlarni hammasigina aniqlashtirib olish kerak. Men masalan shunaqa desam, ma'lum degani ya'ni yomon bo'lish ma'lum kelajak degani ko'pchilik o'sha jamiyatdagi ko'pchilik insonlar o'sha ishonadiki kelajak yomon bo'ladi. Ya'ni katta ehtimol bilan masalan deylik, deyarli 100% ishonch komil kelajak yomon bo'ladi degan fikrda. Bu ya'ni bu jihatdan masalan u kelajak baribir ya'ni 100% aniq bo'lishi shart emas, lekin odamlarning ishonchi shu narsaga masalan 100% yaqin deb olaylik. Yomon bo'lishi ma'lum. Qanday bo'lishi noma'lum kelajak bo'lsa, masalan, deylik, agar ikki xil bu yerda variant bo'lsa, yomon va yaxshi degan variant bo'lsa, deylik, masalan, 50-ga 50 yaqin bo'lishi mumkin taxminan. Deylik, to'rt xil variant bo'lsa, o'rtacha 20-30% atrofida bo'lishi mumkin har bittasi, masalan, deylik. Ya'ni aniq noaniqlik yuqori bo'lgan holat, noma'lum. Endi yomon bo'lishi ma'lum kelajak nima bo'ladi? Masalan, Facebook'da anaqa tanlovni qo'yganingizda ham ancha muncha izohlar bo'ldi. Masalan, bir qator insonlar yozishdiki agar yomon bo'lishi ma'lum kelajak yaxshi chunki mani bu aniq bo'ladi nimaligi va man shu narsaga qarab o'zimni masalan harakatimni rejalashtiraman ya'ni masalan deylik agar yomonligiga ishonsam demak yomon bo'lishi aniq bo'lsa demak masalan surish kerak deylik ketaman masalan bu yerdan bu kelajakda masalan o'zimni ko'rishni xohlamayman va hokazo demak yomon bo'lish ma'lum kelajakda nima bo'ladi agar biror o'sha kelajagim yomon bo'lishini, kelajakni yomon bo'lishini, masalan jamiyatni kelajagini yomon bo'lishini agar ishonsam, ishonch hosil qilsam, mana masalan deylik, bolalarimni bu kelajakda, mana shu yomon kelajakda bo'lishini xohlamayman, to'g'rimi? Agar yaxshiroq kelajak imkoni bo'lsa, demak men bu kelajakka bormayman agar menda shunaqa anaqa bo'lsa. Ya'ni menda masalan bu yerda qolib hech narsa qilmas, yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan kelajakda, demak agar jamiyatda odamlarni ko'pchiligi o'sha kelajakni yomon bo'lishiga ya'ni deyarli aniq ishonsa demak nima qiladi katta ehtimol bilan uni o'zgartirish imkoni yo'qligini demak bilsa agar yo'q deb hisoblasa
demak nima qiladi? Agar hech qanday imkon bo'lmasa, shunchaki hech narsa qilmaydi va o'sha kelajakka majbur boradi, ya'ni o'zini balki ruhan tayyorlashi mumkin. Imkoni bo'lganda ketadi, ya'ni u kelajakka shunchaki borishni bormaslikni tanlaydi, ya'ni masalan, boshqa yoqqa ketadi, o'zi kelajak yaxshi bo'lgan joyga. Demak, yomon bo'lish ma'lum bo'lgan kelajakda ko'pchilik o'sha sifatli insonlar deylik, masalan, o'sha sifatli, masalan, ziyoli yoki ratsional insonlarning ko'pchiligi o'sha mamlakatni tark etishi mumkin, ya'ni katta ehtimol bilan. Va bu ma'lum bo'lgan o'sha yomon kelajakni, ya'ni o'sha insonlar ishongan yomon bo'ladi deb ishongan kelajakni endi aniq bo'lgan yomon kelajakka aylantiradi. Ya'ni o'sha ma'lum narsa, buni self-fulfilling prophecies ham deyiladi, ya'ni o'z-o'zini amalga oshiruvchi bashorat, ya'ni odamlarning ko'pchiligi bir narsaga ishonsa, o'sha narsa rostdan ham amalga oshadi. Ya'ni chunki o'shanga harakatlar o'shanga moslaydi, ya'ni yomon kelajak men o'zgartira olmayman baribir, nima yagona chora yo'q ketish. Agar imkoni bor bo'lgan sifatli va ratsional insonlar shunchaki ketadi, bor bo'lmaganlar qoladi va hech narsa qilmaydi va yomon kelajak, ya'ni ma'lum bo'lgan yomon kelajak endi aniq kelajakka aylanadi. Bu yerda ma'lum bilan aniq oxir oqibat baribir bitta narsaga kelib chiqyapti, ya'ni bitta narsa bo'lib chiqyapti. Endi qanday bo'lish noma'lum kelajakda nima bo'ladi? Demak, bu sifatli insonlarni deylik bir qismi bo'lsa ham o'sha mamlakatni kelajagini yaxshilash imkoni uchun o'sha mamlakatda qoladi. Deylik bir qismi ketishi mumkin, bir qismi qoladi, ya'ni bu degani qolish imkoni o'sha sifatli insonlarni qolish ehtimolligi yuqoriroq bo'ladi yomon bo'lish ma'lum bo'lgan kelajakka nisbatan. Va bu yerda qolib, masalan, biroz bo'lsa-da o'sha yaxshi narsaga xizmat qilishi mumkin, sababchi bo'lishi mumkin va bu hali yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan kelajak, ya'ni yomon bo'lishi aniq bo'lib chiqqan kelajakdan ko'ra bu kelajakda yaxshi bo'lish ehtimoli ortib boradi. Ortadi. Ya'ni shu sababli men demak shuni tanladim. Endi bu demak o'sha kelajakni o'zgartirish imkoni yo'qligi holatida. Endi kelajakni o'zgartirish imkoni bor bo'lgan holatda oladigan bo'lsak, xo'p buni endi aslida Jamshid, bu sizni tanlovingizga ham kirib ketadi. Ya'ni kelajakni o'zgartirish imkoni bor bo'lganda tanlov albatta boshqacha bo'ladi. Buni ham gapirmaymi yo sizga qoldiraymi bu ish? Chunki bu yerda aslida javob ham o'zgaradi. Men shunchaki birinchi farazdan kelib chiqib, o'sha anaqa aytgandim, ya'ni qanday bo'lish noma'lum kelajak bu yerda. Ikkinchi farazdan kelib chiqqan holda ham siz tanlovingiz o'shami yoki tanlov o'zgaradimi ikkinchi farazga qarab? Yo'q, men birinchi farazdan kelib chiqqan holda bu tanlovni aytgandim, ya'ni kelajak chunki men o'shani tanlab ikkinchi farazni qabul qilsa, shu tanlovingizda qolasizmi yoki o'zgaradimi bunda? Yo'q, agar ikkinchi tanlovni qabul qilsam, masalan, aytsakki, kelajakni o'zgartirish imkoni bor. Ya'ni bu degani kelajak bizani xatti-harakatlarimiz kelajakka ta'sir qila oladi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda bu masalan nima qilishimiz mumkin? Demak, kelajakni yomonligi ma'lum bo'lsa ham insonlar biladiki, ya'ni ma'lum degani kelajak agar hech narsa qilmasa yomon bo'ladi. Hech narsa qilmasa, lekin biror narsa bizni o'shanga qarshi chora-tadbir qilishimiz mumkin va kelajakni o'zgartirish imkonimiz bor. Ya'ni bizning xatti-harakatimizga bog'liq kelajak yaxshilanishi mumkin. Agar shunaqa ishonch bo'ladigan bo'lsa, demak, bu holatda bu demak o'z-o'zidan kelajakni o'zgartirish imkoni bor degan holatda ikkinchi holat faraz, ya'ni bu holatda nima bo'ladi? Chora tadbirlarni amalga oshirish mumkin, preventiv choralarni masalan yoki o'sha maqsadli yo'naltirilgan choralarni amalga oshirish mumkin va shuning uchun bu yerda yomon bo'lish ma'lum kelajak qanday bo'lish noma'lum kelajakdan ko'ra yaxshiroq bo'ladi. Nimaga? Chunki noma'lum nima bo'lish noma'lum kelajakda masalan insonlar, ya'ni nima bo'lishi aniq yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan kelajakda insonlar o'sha narsani bilib turib, demak shu yomon kelajakdan nima desa bo'ladi, qochishga deganim, ya'ni surishga emas, o'sha narsani boshqa yaxshilashga, o'sha yomon bo'lishini sabablarini, o'sha yomonligini, ya'ni hech narsa qilmasa shu yomon kelajakka borishini sabablari aslida nima, o'shani to'g'irlashga harakat qilinib, ya'ni insonlarga nima desa bo'ladi, xatti-harakat qilishi uchun bir imkon beradi, ya'ni insonlarga o'sha ma'lum chora maqsadli yoki preventiv chora tadbirlarni amalga oshirish uchun imkon beradi. Ya'ni yomon bo'lishi ma'lum bo'lsa oldindan. Xo'p, agar qanaqa bo'lishi noma'lum bo'lsa, unda noma'lumlik ortgan o'z-o'zidan ortishi bu nima bo'ladi? Insonlarni ma'lum o'sha yo'naltirilgan chora-tadbirlarni amalga oshirish imkoniyati ham cheklaydi va bu demak kelajakni aslida yomonroq bo'lishiga olib kelishi ehtimoli yuqori. Demak, bu yerda men endi yomon bo'lishi ma'lum va qanday bo'lishi noma'lum kelajakning orasidagi tanlovni men
shunchaki bilim va jaholat orasidagi tanlov deb ko'rmadim-da, ya'ni bu yerda shunchaki turli ehtimolliklar orasidagi tanlov deb ko'rdim. Mana o'shaning uchun shu farazdan kelib chiqib, ya'ni birinchisida deylik ehtimollik masalan deylik 100% ga yaqin, ikkinchisida ehtimol nima bo'lsa ehtimol deylik 50-50 bo'lishi mumkin, lekin noma'lumlik yuqori va kelajakning imkoniyat o'sha o'zgartirish imkoni bo'lmagani uchun demak o'sha qanday bo'lishi noma'lum kelajak bu yerda yaxshiroq degan narsani tanlagan demak. Ikkinchi holatda demak teskarisi bo'lishi mumkin, shuni aytmoqchi edim. Yana nima ham bo'ladi? Shu demak o'sha tanlovimni natija o'sha sababi o'sha farazdan kelib chiqqan, ya'ni kelajakni o'zgartirish imkoni yo'q. Shuning chunki o'shanga aniqlashtirish uchun savolni masalan aslida mana shu ikkita tanlovdan bittasi bo'lishi, ya'ni ikkita tanlovdan birini tanlashga majburmizmi, ya'ni hech qanaqasiga boshqa o'zgartirish imkoni yo'qmi degan savolni berishga harakat qildimki, shu aniqlashtirish uchun shu farazdan kelib chiqqan holatda demak qanday bo'lishi noma'lum kelajak yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan kelajakdan yaxshiroq degan xulosaga keldim. Bo'ldimi? Bo'ldi shu hozircha. Yana agar bu anaqa bo'lsa, sizni bilasizmi qancha minut 4 minut zapasingizda qoldi. 4 minut zapasingizda qoldi, uni keyin ishlatish mumkin. Hoshimbek, savol beraveraymi yoki? Mayli, Jamshidga savol beraveraylik. Xo'p. Qarang, birinchi savol yana shu oydinlashtirish uchun buni gapirib o'tdingiz menimcha, lekin yana aniqlashtirib olishingiz kerak, chunki bu nihoyatda fundamental moment. Siz aytdingizki, shu o'zi qo'yilgan masalada noaniqlik bor dedingiz. Gapingiz to'g'ri, ya'ni bu yerda shu narsa yomon bo'lish bo'lmasligi ma'lum deyilganda muqarrarlik nazarda tutilyaptimi yoki ma'lum shu ya'ni bilim ma'nosida tushunilyaptimi? Chunki bu narsa aniq emas degan ma'nodan kelib chiqib, siz unda ikkiga o'sha vilka qilib ajratdingiz. Va aytdingizki, agar tanlov shunaqa bo'lsa, deylik, qanaqadir bir virtual o'yin deylik kompyuterda yutqizilishi muqarrar bo'ladigan bo'lsa, men bunaqa o'yinni olmayman. Lekin yutish imkoniyati bo'lsa, qanchadir ehtimollik qanchaligini hozir ko'rib o'tirmaymiz, unda men ehtimolligi borini tanlayman deb aytdingiz, to'g'rimi? Chunki agar bu yerda muqarrarlikni olib tashlasak, albatta siz ma'lumini tanlaysiz va shunga qarab shu preventiv va hokazo o'zgarishlarga tayyorlanasiz. To'g'ri tushundim-a sizni? Shunaqa. Shu birinchi savol edi. Endi ikkinchi savol. Oldim, qabul qildim javobingizni. Ikkinchi savol o'zgarish hozir. Qarang. Farqi yo'q, muqarrarmi, muqarrar emasmi, farqi yo'q. Bu masalani abstraktni qilib chetga suraylik. Shu holatga qarab, javobga qarab o'zgarish deyilganda nima o'zgarishi? Nima o'zgariladi? Nima o'zgarish kerak? Kelajakni nazarda tutasizmi? Kelajakni o'zgarish mumkin. Kelajak. Ya'ni o'sha kelajakni o'zgarishi mumkin yoki mumkin emasligi deganda nazarda tutgan narsam kelajak bizning harakatlarimizga bog'liq emasligi. Ya'ni birinchi holatda man faraz qilgan holatda hech qanaqasi bizning harakatimiz o'sha kelajakni yomondan yaxshiga yoki yaxshiroqqa o'zgartira olmaydi. Ikkinchi holatda bizning harakatimiz qanaqadir o'sha preventiv harakatimiz, ma'lum yo'naltirilgan maqsadli qaysidir harakatlarimiz o'sha kelajakni shundoqqina agar hech narsa qilmagandan ko'ra o'sha hech narsa qilmagandagi holatga solishtirganda yaxshiroq holatga olib keladi. Olib kelish mumkin, ya'ni harakatlarimizga bog'liq. Ya'ni bizda bu yerda aytmoqchi bo'lganim o'sha kelajak o'sha yerda qolib, demak, agar bu masalan bu yerda jamiyat nazarda tutayotgan bo'lsa, bir jamiyat nazarda tutayotgan bo'lsa, o'sha jamiyatdan boshqa ketmas turmasdan ham o'sha jamiyatda qolib ham kelajakni yaxshilash imkoningiz bor degan ma'noda. Lekin sizga masalan shunaqaki bu ketishda dabdala bo'lamiz degan ishonch bor odamda. Agar hech narsa qilmasak 100% yomon bo'ladi-yu, lekin bizada nimadir qilish imkoni bor va o'sha nimadir qilganimizda o'zgarish bo'lishi bo'ladi, o'zgarish bo'lishini kutish mumkin. Shu holat.
ikinci holat. Endi qarang-da, o'sha kelajakka to'g'ri bormasdan. Uchinchi savol, oxirgi savol. Siz qiziq o'sha argumentingizda qiziq bir argument keltirdingiz. Self-fulfillment dediz. Demak, biron bir narsa yomonlik narsa bo'lishi haqida aniq ishonch bo'lsa, va shu narsani yana ro'yobga chiqarib yuboradi, chiqarib yuborishiga ta'sir bo'ladi. Bu inflyatsiyaga o'xshaydi, misol uchun. Narxlar oshadi degan ma'lumot odamlarga keng tarqalsa, o'zi to'g'ri oshishi bor edi, lekin bu narsa undan ham kuchaytirib yuboradi degan narsaga, shunga o'xshagan narsa, to'g'rimi? Bundan kelib chiqmaydimi? İşte, bundan kelib chiqmaydimiki, ba'zan bilim negativ rolni o'ynab qo'yadi. Shuning uchun bilmagan yaxshiroq. Shu narsani nazarda tutdingizmi yoki bu yerda boshqacha fikr bo'lganmidi? Yo'q, bilmagan yaxshiroq emas, balki shunchaki ishonchimiz qanaqa darajada anaqa o'sha kelajakda bizning kelajagini qanaqa bo'lishi qayda darajada qanday kelajak bilan yuzlashimizni o'sha ishonchimiz ham ma'lum darajada hal qilish, ya'ni masalan agar biz ya'ni harakatlarimizga bog'liq emas, masalan narx oshishini kutayotgan bo'lsak, inflyatsiyada qanaqa holat bor? Siz narx oshishini kutyapsiz va hech bir inson, alohida olingan bir inson yoki oila o'sha narx oshishini to'xtatib qolish imkoniyatiga ega emas. Va masalan narx oshishini kutyapman, ishonaman, narx albatta oshadi, deylik keyingi yil yoki keyingi oy va men hech qanaqasiga to'xtatib qola olmayman narxni. Xolasam o'zim, xolasam qo'shnilarimmi, yo'q, davay hech narsa olmaymiz, narxni sekinlashtiramiz o'sishini degani bilan men to'xtatib qolishga ishonmayman, chunki men juda ham kichkina, ya'ni atomdek zarraman bu jamiyat ichida. O'shaning uchun bu yerda 100% ishonamanki, hech qanaqasi meni harakatimni ta'sir qilmaydi. Men nima qilaman demak, o'sha ma'lum bo'lgan, o'zim narxoshlik deganligi 100% yaqin ishongan holatimni endi aniq o'sha narsani keltirib chiqarishga ma'lumotni hisobga qo'shaman. Butun jamiyat shunaqa o'ylasa, demak, rostdan ham narx oshadi, inflyatsiya yuz beradi. Endi narigi holatda bo'lsa, hamma shunaqa o'ylaydik. Hamma shunaqa o'ylaydi va o'sha ma'lum narsa endi aniq narsaga aylanadi. Aytmoqchimanki, oxir-oqibat provardda ma'lum bilan aniq bitta narsa bo'lib aylanib qoladi-da. Moliyaviy krizislar, asosan iqtisodiy krizislar shunaqa shundan kelib chiqadi asosan. O'zi qiziq nazariya o'zi iqtisodiy atvor, iqtisodiy qarorlar chiqarish masalasi. Mayli, rahmat, menimcha javoblaringiz menga qoniqarli bo'ldi. Hop. Hoshimbek, endi komanda chiqiling. Men gapiraman endi. Ha, Behzod aka, rahmat javoblaringiz uchun. Jamshid aka, marhamat, 15 minut sizga beramiz. Iltimos sizdan, agar 5 minut vaqtim zapas qolganda 5 minut deb qo'ying, xo'p, men unaqa bezotga o'xshab yumki tez gapira olmayman menda. O'shanga taymingda sal muammo bor menda, shuning uchun signal berib qo'ysangiz yaxshi bo'lar. Xo'p, rahmat. Xo'p. Demak, savolga qaytadigan bo'lsak, Bekzod nihoyatda aniq ko'rsatdilar, qo'yilgan dilemmadagi muammoni aniq ko'rsatdilarki, bu yerda muqarrarlik bilan ma'lumlik o'rtasida farqi ko'rsatilmagan dedilar. Endi agar biz savolga e'tibor beradigan bo'lsak, muqarrarlikka ishora qiluvchi bironta alomat yo'q edi. Ko'pchilik shu narsani inobatga olmadi. Darro muqarrarlik, ya'ni taqdir, kelajak degan so'zni ko'rdi va ma'lum so'zni ko'rdi va bundan muqarrarlik degan xulosani keltirib chiqarishdi. Misol uchun bir kishi jarga qarab ketayotgan bo'lsa, ma'lum u jarga qulashi, lekin u inson bilmasligi mumkin. Unda bu ma'lumoti yo'q. Sen bu ketishingda kelajak nima? Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin sodir bo'ladigan narsa. Shu yurishingda, shu tezligingda davom etsang, 5 minutdan keyin jarlikka qulaysan desa, bu ma'lum bo'ldi unga. U nima qiladi? Qaror qabul qiladi. Lekin shu o'rinda darrov bu o'rinda Bekzod nihoyatda to'g'ri shu narsani ko'rsatdilar. Menga hozir e'tiroz bildirishligi mumkin. Bu narsani boshidan yozib qo'ymading-ku. Ko'pchilik nima deb javob berayotganligini ko'rding-ku. Nimaga endi shu narsani aytyapsan? Bunaqa bo'ladigan bo'lsa, men ham shu Bekzod aytganlarida ikkinchisini tanlagan bo'lardim deyishlari mumkin va bu e'tirozni qabul qilaman. Va bu e'tirozni qabul qilaman. Muqarrarlik masalasiga o'taman endi. O'zi to'g'ri, men ikkinchini tanlaganimda, men ma'lum deb ko'ringanimda muqarrarlikni men nazarda tutmadim o'zim uchun. Lekin muqarrarlik haqida ko'pchilik tushunib olganligi uchun ham baribir men shu masalada qoldim. Muqarrar bo'lganda ham men baribir ikkinchi ma'lum muqarrar yomon kelajak tanlagan bo'lardim. Nimaga? Chunki
javob qilinish reaksiya uchun ma'lum bo'lgandan keyin sen shu ishni qilasanmi qilmaysanmi yomon bo'ladi. To'g'rimi? Lekin u bu ish qilish mumkin shu narsani o'zgartirishga harakat qilib. Bunga persepsiyani, munosabatni o'zgartirish mumkin. Tushunyapsizmi? Bu o'rinda bu narsa sodir bo'ladi. Bo'ldi. Yoki kechirasizlar, bu juda yomon misol, lekin undan yaxshirog'ini topa olmadim. Inson qachon o'lishini bilgan inson qachon taxminan shuncha umringa shuncha vaqt qoldi desa, u inson darrov o'zgaradi. Yomonlikdan ko'ra yaxshiligi ko'payadi u insonni. U chunki bunda aniq bilim hosil bo'ldi, bu 5, 10 yil, 20 yil yashay olmasligini unga vrachlar aytdi. Unda shu narsa ma'lumot bo'ldi, hayot o'zgaradi. Kimdir to'g'ri depressiyaga tushadi, kimdir oxir bir necha pog'onalardan bosib o'tadi, bu to'g'risida kitoblar yozilgan, hozir gapirib o'tmayman. Hali inkor qilish, reaksiya qilish, qabul qilish, xotirjam qilish yo'q. Nima bo'lganda kimlardir bundan nihoyatda unumli foydalanadi. Hozirgi lahzasini nihoyatda lazzat bilan, nihoyatda bir chiroyli o'tkazishni boshlaydi va zulm qilishdan, boshqa yomonlik ish qilishlardan o'zgaradi va umuman mana shu umri yakuniga yetib borayotganiga ham munosabati o'zgaradi, persepsiyasi o'zgaradi. Chunki biz ikkita narsani o'zgartira olamiz. Mana shu reallikda bo'layotgan narsaga ta'sir o'tkazib o'zgartira olamiz va bunga nisbatan munosabatimizni o'zgartira olamiz. Uchinarli. Endi ko'p 80% shu Bekzod tanlovini qildi, chunki ko'pchiligi shu muqarrarlik nuqtai nazarini tushunganligi uchun. Men bu narsani tushundim, qabul qildim dedim. Va bunda shu 80% ichida ko'pchiligi shu dindor odamlar edi. Mana shu narsa meni hayron qoldirdi. Mana shu dindorlar ko'proq shu birinchini tanlaganligi uchun meni ko'proq hayron qoldirdi va albatta dunyoviy shu dindan sal uzoqroq bo'lgan odamlar, boshqacha dunyo qarashdagilar bo'ldi. Shuning uchun men 5 minut vaqtim ketdi. Shuning uchun men ikkala guruhga argumentlarimni bildirmoqchiman. Birinchisi shu dindorlarimizdan boshlaymiz. Dindorlarimiz aytishadiki, umid bor-ku deyishdi. Mayli, hozir darrov asosiy narsadan gapiraman, keyin aloqa qilaman. Miyamda baribir uchta to'rtta plan bo'lib ketadi-da gapirishdi, o'shanga odam alaqib qoladi, to'xtab qoladi. Qarang, bir rivoyat eshitganman, masjidda edi. Buni qanchalik sahihligini bilmayman. Bu asar bo'lsa kerak, hadis emas, chunki bu Hazrati Aliga, Hazrati Ali bilan yana kimdir o'rtasidagi bo'lgan suhbat. Hazrati Ali so'radilarmi kimdandir, yo u kishidan so'rashdimi radhiyallohu anhu, agar butun odamzodga mana shu odamlarning ustiga katta balo, ya'ni katta balo xavfi paydo bo'lsa, yo'q bo'lib ketishi mumkin, o'q hali kamonda o'q tutib turgandek mana shunday odamlarning ustidan shunaqa xavf turibdi, mana hozir yo'q bo'lib ketsa kimga qochamiz? Kimga qochish kerak desa, Allohdan boshqa qochadigan joying yo'q, faqat Allohga qochasan. Agar shu kamon o'qini Alloh tutib ushlab turgan bo'lsa-chi, mana shu o'qni Alloh bizga qaratib turgan bo'lsa, kimga qochamiz desa, Allohga qochasan baribir. Bo'ldi, qochishga hech narsa yo'q. Hattoki shu yomon kelajak haqida muqarrar hali yomon masalasini oydinlashtirmadinglar degan e'tirozlar ham bo'ldi, bu ham to'g'ri e'tiroz. Endi yoqimsiz salbiy oqibat deylik. Mana shu narsani bizga shunga ro'baro bo'lgan bo'lsak-chi. Taqdirni biz bilmaymiz, to'g'ri, lekin nimadir qilib biz ishonib qoldik bu xabarga. Kimdir bizga shu narsa xabar berdi, ishondik. A unda boshqa baribir qochadigan joyimiz yo'q. Baribir qochadigan joyimiz yo'q. Bu kamon o'qini o'zgartirishi mumkin bo'lgan yoki og'riqni kamaytirish, yoki azobni kamaytirish, yoki azob o'rniga rahmatga aylantirib yuborish, bu Allohning qo'lida, baribir qochadigan joyimiz baribir Alloh. To'g'rimi? Nima uchun biz ma'lum bo'lsa, bo'ldi, qochadigan joyimiz ma'lum bo'ladi va shu narsani biz aniq yaqqol ko'ramiz. Hech qanaqangi bir ikkilanish bo'lmaydi. Hech qanaqangi hali avdruk prenesiot degan narsa bo'lmaydi. Endi
yana muhim narsa shu endi ikkinchi argument siz aytganingizdek muqarrar emas ma'lum bo'ladigan bo'lsa endi hamma uchun bu narsa tushunarli. Ma'lum sen bu shu ovqatni yeyursang, shunaqa achchiq ovqatni yesang, oshqozoning yallig'lanib kravatichiyni bo'lib o'lasan desa bu ma'lum. Ana endi ma'lum bo'lgandan keyin dieta qiladi, dori ichadi, bu tushunarli. Insonning holati endi dini masalada, men hali dindorlarga gapiryapman. Insonning holati mashu ahvolda yashasang, aniq do'zoxga kirasan, aniq azoblanasan. Mu'min imonli bo'lsang ham azoblanib keyin jannatga kirasan, lekin azoblanasan desa, inson o'zida shu ma'lumot hosil qilgandan keyin, shu ma'lum bo'lgandan keyin aniq bildi bu narsani. Bu bilim-ku, ilm-ku bu narsa. Bilgandan keyin albatta chorasini ko'radi. Tushunarlimi? Yoki yo unaqa yo bunaqa deydigan bo'lsa, bu nima desamki, raslabon bo'ladi-da, odam bo'shashadi bu narsada. Xo'p. Endi dini shu qatlamdan sekin dunyoviga o'tamiz, lekin darrov emas. Abdurauf Fitratni najot bir narsa kitob yozgan edi. Buxoro amiriga atab yozgan kitobida. Buxoro amiriga yozgan risolasida aytadiki, bu ummatni xarob qilgan narsa kundan kunga kun battar degan tushuncha. Bu eskatologik argument. Chunki baribir hamma narsa tamom bo'ladi. Avvalgilar keyingilardan afzalroq. Bu degani bundan faqat degradatsiya davom etadi. Bu degani faqat yomonlik bo'ladi. Deb shunaqa ekan, demak qisqagina umrimizni hech narsaga chalg'itmasdan faqat to'at ibodatni o'tkazib yashasak bo'ldi ekan. Degan narsa singdirildi bu musulmon ummatiga. Natijada eng pragmatik bo'lgan odamlar, eng nafsiga, moddiylikka berilgan odamlar hokimiyatni qo'lga olishdi, zo'ravon bo'lishdi, badavlat bo'lishdi. Sof insonlar bo'lsa, qashshoqlikni, faqirlikni ustun qo'yib, shu degradatsiya bo'lib, keyin shu qashshoqligi ham ilmsiz johil jaholatga o'tib, bu zohidlik jaholatiga o'tib, bor ilmini yo'qotib, degradatsiya bo'ldi. Aha, xo'p, 5 minut qoldi. Degradatsiya bo'ldi. Demak, bu bizani shu ahvolga keltirgan narsa mana shu eskatologik munosabatimiz kundan kunga kunbattar degan narsa. O'zi mana shu jadidlarda, shu modernistlarni asosiy argumenti mana shu narsa edi. Shu nuqtai nazardan shuning uchun kelajak haqida yomon narsani emas, balkim yaxshiroq o'ylashimiz kerak, progress o'ylashimiz kerak deyishdi. Bu o'rinda men shu qo'llamoqchi bo'lgan narsa progress parastlik narsa paydo bo'ldi. O'zi to'g'ri, bu kundan kunga kun battar degan g'oya odamlarni noto'g'ri tomonga o'tib ketib qolib shu tanazzulga olib keldi va shu bilan birga progress parastligi ham shu tanazzulga olib keldiki, optimizmga olib keldi. Keragidan ortiqcha optimizmga olib keldi. Bu hammasi shunaqa zo'r ekan-ku, yaxshi ekan-ku, hammasi shunaqa nima deydi? Kelajak faqat yaxshi bo'lar ekan-ku, men ota-onam yetishadi. Dodam aytgan ekanlar oyimga qizim sen kommunizmni ko'rasan degan ekanlar. Kommunizmni bilamiz, pul bo'lmaydi, hamma mazza qilib yashaydi va hokazo va hokazo. Progress haqida qanaqadir bir fetish bo'lib qolgan. Vaqtim ozgina qovatdi. Begzod 4 minutingiz menga berasiz, rozi bo'lasiz. Mana shu progress parastlik, raslavitsi xuddi kundan kunga kun battar degan narsa odamlarni buzgandek ko'r-ko'rona progressga ishonish ham odamlarni bo'shashtirdi deb o'ylayman. Misol uchun progress dedi. Haqiqatan ham odam soni oshdi, ko'p kasalliklar yutildi, urushlar hozir avvalgichalik emas, lekin shunaqamikan bunda olib qarasak? Shunaqamikan? COVID bizani hech narsaga o'rgatmadimi? Bu COVID-dagi kichkinagina bir xususiyati kamroq odam o'ldirishi, boshqacharoq xususiyat bo'lganda nima bo'lardi?
o'rta asrdagi chumaga o'xshagandek xususiyati bo'lsa nima bo'lardi? Progress ko'p narsani hal qilmasligi, keyin yana evolyutsion rivojlanishi, mana endi dunyoviy odamlarga olib kelyapman hozir. Evolyutsion rivojlanish muqarrar deb tushunishadi. Balkim shunaqadir. Lekin evolyutsiya o'z-o'zidan progress degani emas. U regress ham bo'lishi mumkin, chunki evolyutsiyaning asosiy mohiyati bu moslashuv. Bu birinchidan. Ikkinchidan entropiyachi? Entropiya degani yo'q bo'lib ketish degani. Hamma narsa yo'q bo'lib ketadi, hamma narsa bir yaxshi narsa, lazzatli narsa bu vaqtinchalik narsa. Lekin umuman olganda hamma narsa faqat degradatsiya va parchalanish, xaosga qarab boradi. Endi yana dindorlarimizga qaytaman, dindorlarimizga. A bu umid deysizlar, bu nima qo'lingizga bilet oldinglarmi jannatga kirish aniq bo'lib qolgandek bo'lib qoldimi? Hattoki jannati bo'lgan taqdirda ham inson qiyomatda qanaqa azobda turadi? Qanaqa qiyinchilikda turadi? Qabrda nima bo'ladi? Bizani hozir aytmoqchimanki, noma'lum narsa ko'p argumentlarda yozishdiki, agar noma'lum bo'lsa, yaxshi bo'lishiga ham umid bor-da deyishdi. To'g'rimi? Qabul qilaman bu narsani. Lekin ma'lum bo'lgan narsaga e'tibor berib qaraylik, hurmatli dunyoviylar va hurmatli dindorlar, ma'lum narsani o'ziga qaraganda bir chato ahvolimiz. Juda chato. Bu degani bo'ldi, tamom bo'ldi, hech narsa qilib bo'lmaydi degani emas. Qanaqadir bizda raslabon bor. Reallikni qabul qilish yo'q. Mana yana shu dindorlarga qiyomatda hamma, hattoki payg'ambarlar qiynalib turadi. Faqat oz toifadagi odamlar arshni soyasida turadi. Bu toifaga kim kiradigan odamlar kim? Odil yetakchi, imom, qalbini masjidga bog'lagan inson, ert kechchasi bilan ibodat qilib, yig'lab ibodat qila, har doim ibodat qiladigan, bolaligidan ibodat bo'lib masjidga qilgan yoki bir boy va go'zal ayol o'zini taklif qilganda Allohdan qo'rqib bu narsadan voz kechgan va 9 tachami shunaqa odam. Yana boshqa toifalar ham bor. Shahidlar va hokazo va hokazo. Bir solishtirsiz odam o'zini topish qiyin bu ro'yxatda. Qiyin bu degani hattoki siz jannati bo'laman deb umid qilgan taqdiringizda ham bir og'ir ahvolda bo'lamiz. Qanaqasiga biz bu ma'lum-ku shu narsa, bizaga hozir shu narsa ma'lum bo'lib turibdi-ku. Dunyoviylarga o'tamiz. Men vaqtim tugadi. 4 minut sizgina olib turaman. 4 minut ketyapti. Aha. Ya'ni endi dunyoviyga o'tadigan bo'lsak, dunyoviylarda ham optimizm ko'p. Progressga ishonishadi. Nima asosda progress? Nimaga asoslanib shunaqa zo'r bo'ladi deb o'ylaysizlar hamma narsani? Va hozir o'lim emas, mana shu dunyoviy hayotda o'zida. Ya'ni nafaqat bu xato yondashuv, optimizm, umid qilish, umid kerakli narsa, lekin umid ko'r umid bo'lish kerak emas-da. Ma'lumot asosida bo'lish kerak-da. Odam xatti-harakat qilgandan keyin, chora ko'rgandan keyin ana undan keyin umid bo'ladi. Ko'r-ko'rona yaxshi bo'lib ketar bo'lish kerak emas. Siyosiy masalalarda ko'p ko'raman bu narsani. Go'yoki mana shu tepadagi odamlar yomonu, o'rniga yaxshiroq odamlar kelib qolsa holat yaxshi bo'lib qoladigan. Birinchidan hali kelib qolishi bir masala. Kelgan taqdirda bu yaxshisiz yaxshi deb o'ylagan odamlar ham yomon bo'lib ketishi mumkin. Bu nafaqat xato deb o'ylayman, shu birinchi tanlovi. Balkim practicable ham emas, ya'ni amaliy nuqtai nazardan ham bu narsa noto'g'ri. Chunki mana shu Amerikaga asos solgan federalistlar ham aytishadiki, biz insonmiz, biz xatokorbiz. Albatta zolim bo'lamiz. Bu davlat quramiz, bizdan keyingi albatta zolim prezident yoki zolim ministr hukmdor keladi. O'zimiz shunaqa bo'lishimiz mumkin. Demak, bu mana shu realizmda odam o'zini qabul qilish kerak. Odam o'zini qabihligini, shoshqaloqligini, zolimligini qabul qilgandan keyin, mana shu qabul qilish ma'lum bo'lgandan keyin kelajagimiz shu bizani, bizning ahvolimiz shu o'zi. Degandan keyin ana endi kelinglar bir narsa shunaqa o'ylab topaylikki, o'zimizni o'zimizni tiyib tura olaylik deydi. Va shuning asosida mana davlatni tuzishdimi, shu davlatni haligacha gegemon davlat bo'lib turibdi. Dindorlar uchun ham yakunlayapman, dindorlar uchun ham. Bizani holatimizni biz o'rganib qolganmiz-da, chiroyli atrofda muzika bo'lib turib, g'ing'ir-g'ing'ir muzika, chiroyli, ixtirosli, emotsiyali
ma'ruza bo'lsa qabul qilamiz-da, lekin shu ma'ruzaning ichida, shu xabar ichidagi matnga uncha e'tibor bermaymiz. Xotirjammiz, xotirjam. Demak, agar holatimiz shunaqa, shunaqa real shunaqa ekan, panikaga tushish kerak emas, qabul qilish kerak va shu narsa qabul qilingani ma'lum bo'lgandan keyin, biz ahvolimiz ma'lum bo'lgandan keyin, ana shundan keyin birinchidan hozirgi momentimizni qadriga yetamiz. Ikkinchidan nima qilish kerakligini aniq bilamiz. Muqarrarmi yoki muqarrar emasmi? Farqi yo'q bu o'rinda. Farqi yo'q. Lekin ma'lum bo'lgani yaxshiroq deb bilaman. Bo'ldi, mana vaqtim tugadi. Bezod 4 minutingizni o'g'irlab qo'yganimga rahmat. Rozi bo'lasiz. Chamsiga katta rahmat bo'lganingiz uchun. Marhamat, Bekzod aka, savollar bo'lsa berishingiz mumkin, aka. Jamshidaki, men xo'p, siz aytdingiz, mana ikkala holatda ham men o'sha yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan narsani talimadingiz. Haligi holatga tushundim, ya'ni ma'lum masalan, o'zgartirish imkoni bor bo'lsa, u ma'lum. Bunda ikkalamiz ham bu narsada bir xil bir tomondan chiqib kiramiz. Faqat haligisi yaxshi tushunmadim, shuni aniqlashtirasiz. Ya'ni muqarrar bo'lganda ham agar kelajakni hech qanaqasiga o'zgartirishga ishonmaydi odam, qaysi o'zgartirish mumkinligiga, mening harakatlarim qanaqadir ma'noda kelajakka ta'sir qilishi mumkinligiga ishonmasa, muqarrar bo'lsa ham yomon kelajak, lekin ma'lum yomon ekanligi ma'lum bo'lgan kelajak yaxshi deysiz. Masalan, bir misollar berdingiz, mana din o'sha diniy kontekstda misol berdingiz. Masalan, bir misol deylik, o'sha agar siz keltirgan misolda men sal boshqacharoq tushundim-da, ya'ni masalan, musulmonlar ma'lum anaqaga ishonib qolgan. Deylik, nima bo'lsa ham men musulmonmanmi? Naligi odam deylik musulmon emas, u nima bo'lishidan qat'i nazar, do'zaxiy qanaqa yaxshi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi? Men musulmonman, qanaqa bo'lishimdan qat'i nazar, oxir-oqibat jannatga uchaman degan ishonch bo'lsa, bu aslida o'zini o'sha menda faqat ishonaman Xudoga, Allohga ishonaman yetadi degan narsani yuzaga keltirmaydimi? Ya'ni bu qaytanga o'sha amallarni yaxshilashdan to'sadigan omil emasmi? Ya'ni masalan, siz aytganingizdek ham haligi ishonib qolish yaxshi, oxiri baribir nima bo'lsa ham jannatga uchamiz va hokazo. Mana shunaqa ishonib qolish aslida bu noma'lumdan ko'ra ma'lum gapiroq narsa, ya'ni ma'lum. Buning uchun kelajak ma'lum. Nima bo'lishidan qat'i nazar jannatga uchaman. Ya'ni mana shu anaqa Xudoga ishonaman, jannatga uchaman. Bu aslida noma'lum emas, qaytanga ma'lumning keltirayotgan narsasi deb ko'rinmoqda-da menga. Aksincha bo'lsa qaytanga masalan ijobiy ma'lum, ijobiy to'g'ri, yaxshi bo'ladi deb ma'lum deyil ekan. Endi salbiy ishni sintetikadan qaraylik. Agar o'sha insonlarga aytilsa, san nima qilishingdan qat'i nazar do'zaxiy bo'lasan deb aytilsa, bu ham masalan yaxshi bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Masalan, yaxshi bu noma'lum bo'lgandan ko'ra, masalan dinda ham mana xavf va rajo orasida degan narsa bor, ya'ni bir musulmon o'sha xavf bilan umid orasida, qo'rquv bilan umid orasida yashaydi doimo degan narsa bor. Chunki anaqasidan amin bo'lmaydi, kelajagi nima bo'lishidan, oxirat qanaqa bo'lishidan amin bo'lmaydi. Aksincha bo'lganda, masalan agar san nima bo'lishidan qat'i nazar, ya'ni bu do'zaxiy bo'lasan, hech qanaqa o'ziga aytolmaysan ham, etilganda qaytanga bu unda har qanaqa umidni o'ldirgan bo'lardi-ku, to'g'rimi? Masalan bir misol ham bor buni o'zgartirmasligiga aslida odamni. Deylik, o'sha Abu Lahab misoli, bir oyatda kelgan Abu Lahab oldindan hatto Qur'on oyati bilan ma'lum, ya'ni sobit qilib qo'yilganki, u hech qanaqasiga iymon etmaydi, iymon keltirmaydi, jahannamga tushadi va bundan hech qanaqa ibrat ham olgani yo'q. Anaqa Abu Lahab o'zini to'g'rilagani ham yo'q, unga hech qanaqa ya'ni ta'sir ham qilgani yo'q, ya'ni bu narsa oxir oqibat baribir haqiqatga aylandi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bu yerda qaytanga ma'lum yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi ma'lum bo'lishdan ko'ra, uning uchun noma'lumligi qolishi uni o'sha qo'rqib harakat qilish uchun, amallarni yaxshilashga harakat qilish uchun, o'zidan amin bo'lmasligi uchun yaxshiroq emasmi? Abu Lahab masalasida menimcha Abu Lahabga umuman ta'sir qilmagan bu narsa, bu xabar, bu do'zaxiy bo'lding desa fikr, endi bilmadim nima qanday ta'sir qilgan bilmayman, lekin bu kofir, u ishonmagan bu narsaga. Ishonmagan. Ikkinchidan, bu baribir Abu Lahab inson, to'g'ri, bu hozir taqdiri azaliy masalasiga kirib ketmaylikda, lekin boshqa odamlar qatori unda tanlov bo'lgan, bu shayton emas, iblis emas edi-ku. Iblisda ham o'z vaqtida u tanlagan shu narsa qilaman deb. Endi Abu Lahab ham, Abu Lahab ham boshqa insonlar qatori o'z tanlovini qildi. Insoniy juz'iy shu ixtiyoridan foydalandi. Butun foydalandi. Endi yaxshi bo'lish umid masalasida jannatni bashorat qilgan odamlar bironta bittasi ham, ruscha qilib aytganda, raslabitsa qilishmadi.
Cennati başarat kılgın aşarayı mübaşara yani kançadır odamla. Bu u insanlar şuna kadar rasla bitti kıladigen odamla emas edi ki şunun üçüne bile cenneti buldu. Çün dize hatta ki Abdurrahman ibn Avf cenneti kirişleri malumudu. Umurlarını ahırda yığılıp çıkardı. Ben korkamam ki şu dünyanın uzda yapıp koymadın mı cennet dedi. Mükafat da yapıp koymadın mı dedi. Şuna kadar insanlar bile. Şimdi yaman buluş akıbeti değilken de fakat yakuni akıbeti şunu kalış gereğmez değil mi? Bu dozaktı ki kredi tamamdı. Yamanlı başka gradatseler yani var ki ule cüzdeyem yaman. Cennete kirişi mümkün lekin dozakta azablanıp azap çekip kim cennete kirişi mümkün. Yok ki kıyamette terge batıp kıynalıp namayım amalım nimi bularken deyip şuna kıynalıp kançı kınçiliğinden otup kim cennet ingeçin bilmesliği mümkün. Bu nihayet ağır sınav bu. Ağır nersi. Yani kabirdeki sınavla var. Bu ağır nersi. Bu nersiyle nime bikorga berilmegen bize bu haberi. Bizani faydası yok. Baribir şuna qiynalasizlar, baribir azob chekasizlar degan ma'noda emas. Bizga bu ma'lum mana shu narsani bu xabarni berilishini o'zi bizga ne'mat. Katta ne'mat. Bizga bu shunaqangi katta ma'lumot beryapti-da Alloh taolo. Kim bize tuhamızı ki bilmeyenimiz yaşıra umid bordi edip koyuvamız. Ya senge malumat verildi. Bikorgi verilmedi. Demek sen bir narsa kıla alıysan. Şu hayatta yaşayıp yatıpsan ki demek sen bir narsa kıla alasan. Bir narsa kıla alasan. Hatta enki yana kaytaraman mukarrar böyle digen bolsa koça digenimizi barbar Allah. Allah'dan başkasıya kaçmıyımız. Biz için bilesin bitta yana shuna qazo qadari masalasiga kelib qolamiz. Lekin biz uchun ma'lum bo'lgan narsa, biz uchun ma'lum bo'lgan narsa bu baribir qisman ma'lum bo'ladi. Biz to'laligicha hamma narsani bila olmaymiz. Lekin biz shunaqa narsaga ishonib qoldik deganimiz, baribir qochadiganimiz Alloh. Muqarrar desa ham biz qochurishimiz kerak Allohga. Mana shuni o'zida najot bo'lishi mumkin. Mana shuni o'zida najot. Mana shu narsani o'zida najot. Endi siz keltirgan qanaqadir kontrintuitiv narsa hozir bemalol menda bu yerda mantiqiy izchilsizlikda ushlash oson bu gapirimda gaplarimda oson juda ham oson u kontrint o'zi taqdir qazo qadar masalasi kontrintuitiv narsa o'zi tushunish qiyin narsa chunki bizga vaqt va makon fazo degan narsani chetga surib qo'ysa ham ozgina yaqinlashasiz o'shanda ham. Endi siz argumentingizni keling dunyoviy ploskostga olib kelaylikda, dunyoviy maydonga olib kelaylik. Shu dunyoviy masalada aniq bu samolyot avariya bo'ladi. Aniq bo'ldi bu narsa. Demak, mana shu halokat bo'lish bilan ma'lumot olish o'rtasidagi vaqt qancha yaqin bo'lsa, bu ma'lumotdan olinadigan qiyinchilik azobi shuncha ko'proq bo'ladi. Ko'proq bo'ladi. Lekin qancha ko'proq bo'lsa, bu ma'lumotni keltiradigan azobi shuncha kamroq bo'ladi. Yana qaytarib aytaman, biz biron bir narsani, albatta biz insonmiz, albatta zolimlik bo'ladi. Albatta nima desam ekan, eng yaxshi narsa bar degradatsiya bo'ladi, raspad bo'ladi, yo'qoladi. Albatta shu narsa bo'ladi. Bu narsani qancha vaqtli biladigan bo'lsak, va bu narsani biz bilamiz chunki kuzatuvimiz bor. Mantiqiy bu narsani tushunish mumkin. Tahliliy, tizimli bu haqida fikr yuritib harakat qilish mumkin. Demak, biz munosabatimizni o'zgartirishimiz mumkin va shu bilan birga unga tayyorgarlik ham ko'rishimiz mumkin. Nima bo'lishdan qat'i nazar, muqarrarlik haqidagi keltiradigan azob, bu qiyinchilik mana shu muqarrar bo'ladigan narsa bilan shu ma'lumotni qachon olganligingiz o'rtasida qancha tor bo'lsa shuncha bo'ladi. Shuning uchun qancha erta bilinsa yomonlik haqida bo'ladigan yomonlik haqida shuncha yaxshi. Bu mana shu men hozir ilgari surayotgan nazariyam to'g'ri. Uzun savolingizga uzun juda ko'p javob berib yubordim. Qisqaroq aytaman. Nazariyam bu eschatologik approach deyman. Bu yakunlanish bir yakun hamma narsa yakunlanadi, yakunlanganda ham nihoyatda ko'ngilsiz bo'lib yakunlanadi. Mana shu narsani qabul qilgan holda
xoh dunyoviy nuqtai nazardan, xoh diniy nuqtai nazardan qabul qilgan holda yashaydigan bo'lsak, hayotimizda ijobiy o'zgarishlar qilish ancha oson bo'ladi. Lekin bu narsa haligi Abdurov Fitrat aytgandek kundan kunga kun battar hech narsa qilish kerak degan emas. Chunki bunga bu mana shu o'sha Fitrat tanqid qilayotgan odamlarga qarshi argument shu narsaki, islom boshidan hech qaysi birini xayolda progress, taraqqiyot haqida xayol bo'lmagan. Dajjolni kutishgan, dajjol keladi deb deyishgan. Endi hech kim bilmaydi qachon kelishini, mani hayotimda kelib qolishi mumkin deb o'ylashgan. Lekin bu shunaqangi eskatologik qarash, oxir zamon haqidagi tushuncha shunaqangi tiniq aniq bo'lganki, ularni faqat oldinga olib bordi. Bu faqat ijobiy natija berdi. Tushuntira oldimmi fikrimni? Demak, bizani mana shu yomonlik haqidagi ma'lumot iloji boricha ko'proq bilishimiz kerak. Mana shu ko'proq bilishimiz kerak. Huzayfa ibn Yamonning gaplari bor. Hamma yaxshilik haqida, jannat haqida so'rardi. Radiyallohu anhu shunaqa deydilar. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan faqat yomonlik haqida so'rardim dedi. Nimaga? Chunki shu yomonliklarga tayyorlanish uchun. Shu bashorat qilgan hamma shu ko'p shu keyin sahobalar bilan bo'ladigan narsa, payg'ambarimiz bashorat qilib ketgandilar, Huzayfa ibn Yamon bu narsani bilardilar. Xo'p, endi demak, hozir tushunganim, siz masalan, mana bunaqa dedi, agar shuni aniqlashtirib olaylik. Mana masalan, oxirat deylik, aniq, muqarrar, qiyomat muqarrar deb ishongan odam o'sha narsa men uchun noma'lum, bilmayman degan odamdan ko'ra harakat qilishi to'g'ri ehtimoli oshadi. Bu to'g'ri, bu fikrga qo'shilaman. Lekin bu yerda nima? Bu yerda aynan ikkinchi holatda bu, ya'ni men ikkinchi faraz aytganim, ya'ni kelajakni o'zgartirish imkoni bor deb faraz qilamiz. Ya'ni chunki men oxirat kelishi muqarrar, lekin o'sha oxiratga meni harakatim ta'sir qiladi. Men o'shanga demak, qarab amalimni to'g'rilasam, oxiratim bunaqa bo'lishi mumkin. Ehtimol oshadi. To'g'rilasam bunaqa. Ya'ni bu ikkinchi holat. Endi birinchi holat degani muqarrar, hech qanaqa ta'sir qilmaydi degan ishonch bo'lgandagi holatda baribir boshqacha bo'ladi-da, to'g'rimi? Ya'ni u bir xil holat emas. Lekin bu masala shunda-da, biz shu debatni o'rtaga qo'yganimizda men aytdimki, bu yerda aniq to'g'ri javob yoki noto'g'ri javob ajratish qiyin, bu faqat provokatsion shunaqa savol bu fikr yuritish uchun. Albatta siz bu yerda meni hozir mantiqiy izchilsizlikda ushlay olasiz dedim. Ushlay deysam, qabul qilaman. Endi biz voqelikka qaraydigan bo'lsak, nimagadir shunaqa bo'lmayapti-da. Juda raslabonda biz-da. Vot masalangiz. Tushunmoqchimi? Nimagadir mana men o'qib diqqat bilan o'qiyapman, noma'lumlikni tanlashganda ko'pchilikda umid haqida gapiradi. Ko'pchilik umid haqida gapiryapti. Etmoqchi tushundingiz-a fikrimni? Etmoqchimanki, shu narsa yaxshi bo'lishi ham mumkin, yomon bo'lishi ham mumkin degan masalada yaxshi bo'lishga umid ko'proq. De, bu narsa bo'shashtiryapti bizani, odamlarni. Menga shunaqa tuyuldi. Endi bitta savol, masalan, bitta aniq bordi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri mavzuni o'zi bilan to'g'ridan to'g'ri aniq bo'lmasligi mumkin shu savol, lekin umuman olganda shu ma'lum noma'lumlikka aloqador savol. Nima deb o'ylaysiz? Masalan, noma'lum narsa insonni ko'proq qo'rqitadimi yoki ma'lum narsami? Ko'pchilikda mana shu noma'lum narsa odamni ko'proq qo'rqitadi, ma'lum narsadan ko'ra degan narsani ko'proq, ya'ni eshitganman-da, shunga qanaqa fikrlaysiz? Ma'lum narsa qo'rqitadimi yoki noma'lum narsa? Noma'lum narsa qo'rqita olmaydi. Noma'lum narsa qo'rqita olmaydiki, o'z-o'zidan chunki ma'lum emas. Bilmagan narsa qanaqa qo'rqitishi mumkin? Qo'rquv har doim ba'zi ma'lum bo'lgan narsalar asosida quriladi. Bu hozir instinkt qo'rquvi haqida gapirmayapmiz, to'g'rimi? Instinktivni bir narsa og'risanchidi, lekin umuman qo'rquv, xavotir bo'lib, psixologik reaksiyamiz, psixologik reaksiya haqida gapiradigan bo'lsak, lekin bu ma'lum chala bo'ladi-da, muammo shunda. Chala bo'ladi, noto'g'ri anglangan bo'ladi, ehtimolligi past bo'lgan narsa baland bo'lib ko'rinadi yoki ehtimolligi balandku, lekin zarari arzimagan xavotir oladigan narsa emas bo'lishi mumkin. Lekin bu ham ma'lumot, bu ham xavotirga oladi. Ya'ni shu ma'lum narsa qo'rqitadi. Ya'ni qo'rquvni asosida qaysidir ma'lumotlar bo'ladi, lekin birinchidan bu ma'lumotlar chala bo'ladi, to'liq bo'lmaydi.
ikkinchidan to'g'ri baholangan bo'lmaydi. Ba'zan ba'zi hollarda negativ holatni aytayapman. Va uchinchidan aniq bo'lmaydi, ehtimollik to'g'risida gapirdim-a? Va bunga nisbatan munosabati ham to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Vot masala shunda. Mutlaq noma'lum narsa qo'rqita olmaydi inson, chunki o'z-o'zidan noma'lum-ku. Rahmat. Shu mana xuddi shu fikrda ham, ya'ni chunki ba'zi anaqalarni ko'rdim, masalan, izohlarda tushuntirishga harakat qilishganda, deylik, yomon bo'lsa ham ma'lum narsa yaxshi. Nimaga? Chunki u ma'lum. Men o'zimni shunga qarab tayyorlayman. Banda qo'rquv bo'lmaydi. Noma'lum bo'lsa, endi bu yerda nima bo'lishi noma'lum, odamga qaytanga stress beradi, qo'rquv bo'ladi va hokazo. Men ham siz fikringizga aslida qo'shilaman. Bu emas, chunki ma'lum narsa qo'rqitadi. Masalan, unga misol bermoqchi edim. Siz qanaqa edingiz? Masalan, asl misol bermoqchi edim. Oddiy kichkina bolani oladigan bo'lsangiz, biror joyda pastligi anaqa bo'lsa ham yoki ilonni oldiga qo'yib qo'ysangiz ham, unda hali tajriba yo'q, noma'lum, shuning uchun bemalol harakat qilaveradi. Lekin tajribasi bor odam ma'lum bor odam qo'rqadi. Yoki masalan, tasavvur qiling, jarlikka oldiga ko'zini osmonga qarab ketyapti, u odamda qo'rquv bo'lmaydi, lekin birdan pastga qaradi, jarlikni ko'rdi, endi qo'rquv boshlanadi. Ya'ni ma'lum bo'lgandan keyingina qo'rquv bo'ladi aslida, to'g'ri? Ya'ni bu jihatdan fikrimiz bir joydan chiqdi. Ya'ni ma'lumlik noma'lumlik emas, bu yerda asosiy ma'lumchi qo'rquvni beradigan o'sha yomon bo'lish ehtimoli. Chunki ma'lum bo'lganda o'sha ehtimol oshadi, yomonligini ehtimolini his qiladi odam. Shuni anaqalik. Yo'q, qo'shimcha qiling mana shu savolingizga. Yaxshi savol bo'ldi-da. Misol uchun biron bir yurtga nimaga ko'chib ketmaysan, balkim yaxshidir senga ko'chib ketishing desa, noma'lumlik meni qo'rqitadi deydi. Noma'lumlik, nima bo'lishini bilmayman-ku, risk bor deb o'ylaydi. Aslida to'g'ri gapi, to'g'ri, noma'lum nima bo'lishini bilmaydi-ku. Lekin shu bilan birga bu yerda mutlaqo noma'lumlik yo'q, ma'lum bor. O'zini shu xavotir asosida qanaqadir axborotga ega. Tajriba bo'lishi mumkin, tasavvur bo'lishi mumkin, ha, nimadir bo'lishi mumkin. Mana shu kichkina qaysidir, kichkinami kattami farqi yo'q, ma'lumotlar asosida u shu riskni qabul qilmaydiki, chunki bir narsa bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Endi yana shu oydinlik kiritmoqchi edim-da. Xo'p, yana bu to'g'risida ko'p gapirish mumkin, yaxshisi keyingi savolingizni berib qoling. Endi oxirgi savol, masalan, siz tasavvur qiling, o'sha o'z yashayotgan joyingizda siz ishondingizki, kelajak bundan keyin yaqin balki chorak asrda kelajak albatta yomon bo'ladi. Men hech qanaqasiga bunga ta'sir ham qila olmayman. Mana shu jamiyatda qoladigan bo'lsam, faqat yomon bo'ladi menga ham, farzandlarimga ham degan shuncha ishonch bo'ldi sizda. Bu holatda siz o'sha jamiyatda qolishi va o'shanga yomon bo'lishini bilib turib yana harakat qilishni tanlarmidingiz yoki masalan boshqa bir jamiyatga ketish imkoni bor va yaxshiroq, o'tta kelajakni yaxshiroq bo'lish imkoni sizda, bilasizki, o'tta yaxshiroq bo'lish ehtimoli yuqoriroq, lekin u jamiyatda aniq emas. Yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi? Yaxshi bo'lishi mumkin, yomon ham bo'lishi mumkin. Lekin ikkala holat ham ehtimol bor. Lekin yomon bo'lishi aniq emas. Bu yerda yomon bo'lishi aniq, farzandlaringiz ham uni jabrini chekadi. O'shanga ishonasiz, hech qanaqasiga o'zgartiramiz. Sizdan tanlagan bo'lasiz xolos. Yig'ib nima deganingiz qanaqa? Nima qildingiz deb so'rang. Men o'zim shahar hokimiyati moliyaviy boshqarmasida ishlaganimda, institut bitirgandan keyin bank moliya akademiyasida o'qidim. Ishimni juda yaxshi ko'rardim. Juda ham yaxshi ko'r, sohamni ham yaxshi ko'rardim. Ustozlar ham zo'r edi. Imkoniyatlari ham katta edi. 97-yil, 97-98 yilda, lekin men shu o'zimni kelajagimni ko'ra olmadim. Oddiy moddiy nuqtai nazardan oyligim 11-12 dollar edi. 20 dollar premiya bilan 20 dollar bo'lardi. Bitta ishim olsam shu bilan oyligim yo'q edi, ishimni sotib olsam. Abitga pulim yetmasdi. Yo, sen hali adil boshlig'i bo'lasan. Hozir men savolingizni tushundim, savolingizga javob bo'ladi. Upravleniyani boshlig'i bo'lishim mumkin. O'sasan-ku. Deyishsa, xo'p, men o'saman, lekin qancha oylik olaman? Men bilaman-ku ular qancha oyligini olishini. Yo, oshadi-ku oyliklar deyishadi. U har doim shunaqa bo'lib, endi O'zbekiston mustaqil bo'lganiga atigi 6 yil, 7 yil bo'ldi. Qanaqasiga endi darrov yaxshi bo'lib ketishni kutasan desa, o'rtoqlar byudjet odamini, byudjet sohasida ishlaydigan odam oylikni nimadan oladi? Byudjetdan oladi. Byudjet qayerdan tushadi? Soliqlardan tushadi. Soliqni kim to'laydi? Real iqtisodiyot to'laydi. Iste'mol va ishlab chiqarish. Nima bo'ladi ishlab chiqarishda? Biznesda nima bo'ladi? Men o'sha 97 yilda aniq edi nima bo'layotganligi. Ko'rinib turgan edi. Oddiy iqtisodchi bu narsani ko'rgan edi. Qayerdan keladi bu katta oyliklar? Qayerdan keladi? Bu degani men poraxo'r bo'lishim kerak yoki ota-onam juda ham katta pul topib, ular shunaqa qilishardi. Badavlat boy odamlar bolam karyera qilsin deb
Devlet işte işlerdi. Şu usardı bu bolle. Lekin ve hem harcetlerini otanesi boyunu gelgen. Şuna kabuler. Ben de bu rız kışı bu megen. Bu bitti yöneliş. Başka yöneliş. Para kılışı yok. Para herkıl korrupsiyonun yolu geçişidi. Kolge çüşerdi bu yolda. Kemal işerdi yani bu yolda. Ben bunlar sen kabul kılamadım. Şuan çün ticaret kampanyaları gibi şu işe kırdım. Kim bir ağını yem nümege karab ki tokenliğini korup kim ben çetelgi işleş yollarını kıdırdım. Kim yani bu tabasiyiz yaman böyle dediğin işanç bu yani çünkü ettiniz mi bunda parası? Elbette bu işanç mı? Çünkü malum artık. Yok bu işanç mı? Yani bu işanç yani malum. Yani yok bu ne demen de ne mucize buluşu mümkün. Mucize bu miydi? Çüces mi baba et? Ozdan ozu çüşüp mıydı bu narsa? Yani bunlar sen korun gelden ki ben şuna ki ben fikrim çarat sana karar kabul kıyam ben. Lekin kançali doğru indi bilmedim indi buna. Yani şu yani aynen şu devlet sallı geldi. Rahmet yani bu aslında birinci ben etkenler sana kolak patlaş cihattan doğru mesela ben dedim ki başta eğer bu yaşı bu miydi yani işan çukarı olsa bu şu memlekette ziyali sıfatlı insanlı kötü ihtimal ben terk ederim. Lekin bu şey bu bana şahsi tanlığım. Ya bir narsa onu tushkiramas bu meni shaxsiy tanlovim. Boshqa odam uchun holat boshqacha bo'lishi mumkin. U shu ma'lumotga ega bo'lib imkoniyatlangan bo'lib qabul qilib, shu joyda qolib, shu joyni o'zida shu sharoitdan kelib chiqqan holda hayotini ustida ishlashi mumkin. Bu endi o'zini sharoiti, o'zini qobiliyati, imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda. Men o'zim shu imkoniyatimdan kelib chiqqan holda shu qarori qabul qilganman. Rahmat. Qo'ydi savollarim. Juda ham qiziq bo'ldi. Hojimbek, sizga savol. Siz o'ylaysiz, endi siz o'zingiz fikringizni ayting, faqat moderatorlik qilmasdan, chunki bu tanlov savollarini qo'ygan sizni Twitterda ko'rdim. Menga juda ham yoqdi. Menga juda ham nima qilib yordam berdingiz, uni o'zingiz ham tasavvur qila olmaysiz. Endi nimani o'ylaganingiz bu haqda? Yana nima fikrlaringiz bor? Endi sizni ham eshitaylik. Keyin boshqalarning savollariga o'taveramiz. Menimcha bu savol qayerdan kelib chiqqanini bilib olishimiz kerak. To'g'risi bilmayman qanday qilib bu savol kelib qoldi. Shunchaki o'z-o'zidan. Lekin taxminlarim bor. Ikkita asosiy taxminim bor. Birinchisi individual bilan bog'liq o'zi bilan. Soren Kierkegaard degan faylasuf bor. Eshitgan bo'lsanglar 17 asrda yashagan. Shuni bitta iqtibosi bor edi. Uylansang ham afsuslanasan. Uylanmasang ham 19 asr. Ben 19. asır. Yok ki 18. Torz eslanmadım. İktibas kuyudaya geçe ketirdi. Yok geçiriz. Engels'in lekseleri gibi var ya. Kierkegaard'ı. Engels mi? Engels, Friedrich lekseleri işte şunma geldi mi bu? Ketken ki Marx'tan aldın Engels Kierkegaard'ı var ki işte bir gün. Torz hayatın önce bilmiyim ben. Lekin menga yoqadi çünkü juda ham hali hayotdagi paradoksal vaziyatlarni yaxshi yoritib bergan. Absurd falsafasini bilamiz. Absurd hayotimiz absurd deydi dunyoviy odamlar. Hech qanaqa nima deydi? Intrinsik ma'no yo'q, hayotimizga biriktirib qo'yilgan oliy ma'no yo'q deyshadi. Umuman hali hayotimizda tanlovlar qilish kerak. Ba'zida bu tanlovlarni ko'pchiligi ikkita ekstremdan bittasini tanlashga olib kelib qo'yadi-da. Hali iloji boricha ekstremdan bizga kamroq azob beradiganini, kamroq tashvishga soladiganini tanlaymiz. Bu aniq 100% ratsional hayvon sifatida. Shu birinchisi Kierkegaardda o'sha fikri, qanaqa qaror qabul qilishingdan qat'iy nazar baribir afsuslanasan. Ikkinchi sabab, yaqinda bir kitob o'qishni boshlagandim. Raymond Dalio degan hedge fund menejeri bor ekan. Juda ham mashhur. Shuni bir kitob bor ekan. Changing World Order, ya'ni o'zgarayotgan dunyo tartibi. Asosiy argument shundaki, hozir biz juda ham insoniyat tarixi bo'yicha tranzitsion davrda turibmiz. Ya'ni katta global qudrat bitta davlatdan ikkinchisiga o'tyapti. Ya'ni AQShdan Xitoyga iqtisodiyot bo'yicha, texnologik progress bo'yicha. Shu aytyapti. Umuman iloji yo'q. Individual uchun bu yerda bunaqa katta masshtabdagi kelajakni bo'layotgan ishni o'zgartirish imkoni yo'q, lekin shundan o'zimiz uchun foydali bo'lgan, manfaatli bo'lgan
qanaqadir xatti-harakatlarni amalga oshirishimiz mumkin. Bilmadim, savolda tanlovga keladigan bo'lsak, to'g'risi men hali ham tanlaganim yo'q. Qiyin judayam. Judayam uzoq o'ylash kerak, hali hisobga olish kerak bo'lgan variablar judayam ko'pda, samshdagi yozdagi. Bilmadim to'g'risi. Bunga aniq bir narsa deb javob bera olmayman. Hozir siz argument beryapsiz, samshdagi ham argument beryaptilar. Equally convincing dedi-yu, ikkalasida ham odamni ishontiradigan tomonlari juda ham ko'p. Lekin Jamshidga bitta savolim bor edi. Entropiya haqida gapirdilar. Entropiya bilamiz, bu o'sha tartibdan xaosga qarab ketish bo'ladi. Umuman dunyoviy tomondan juda ham katta masshtabda olib qaraydigan bo'lsak, butun koinot tartibdan xaosga qarab ketyapti. Ya'ni уже yomon kelajak, hamma narsa yomon tarafga qarab ketyapti. Lekin odamlar bu entropiyaga minimal bo'lsa ham ta'sir qilish imkoniyatiga egadi. Ya'ni hech nima qilmasak, hech narsa qilmasak, koinot umrini sekundlarga bo'lsa ham uzaytirishimiz mumkin-da. Lekin insoniyat shunaqa katta tartibsizlik ichida o'zligi uchun tartib yaratishga harakat qilyapti. O'sha azoblarini kamaytirish uchun. Nima deb o'ylaysiz? Bu yaxshimi yoki yomonmi? Endi yaxshi yomonmi, to'g'ri savolmi yoki yo'qmi bilmadim. Dunyoviy tomonni olib qaraganda nima deydi? Yo'q narsa uchun harakat qilmayapmizmi? Siz savolingiz agar to'g'ri tushungan bo'lsam, baribir entropiya bo'lar ekan-ku, shu baribir qandaydir tartibni saqlab qolishga arziydimi o'zi demoqchisiz-da, to'g'rimi? Aha, qisman shunaqa tushun bo'lsa kerak. Endi hayot shunisi bilan qiziqdi. Biz bilamiz baribir hamma narsa parchalanib yo'q bo'lib ketishini bilamiz. Lekin vapriki deydi-ku, vapriki. O'zi insonda mana shu entropiya tabiatiga nisbatan isyon bor. Isyonkorlik bor. Yo'q deydi. To'g'ri, men yo'q bo'lib ketaman. To'g'ri, men o'lib ketaman. To'g'riman. Lekin men bu narsaga rozi emasman deydi entropiyaga. Shuning uchun mana shu kichkinagina berilgan vaqt ichida men hayotimni shu kurash bilan o'tkazaman. To'g'ri, men mag'lub bo'laman. To'g'ri, yo'q bo'lib ketaman. Lekin men kurashganim qoladi-ku. Men kurashdim-ku shu narsani deydi. Bu narsani Gilgamesh'da aniq o'qiysiz, bu narsa bor. Bu nechchi 4000 5000 yil oldingi bir asarlar, to'g'rimi? Isyon qiladi bu. Yoki keyinchalik shu Yunon mifologiyasidagi odamlar, isyonkor odamlar, hali qahramonlar o'zicha ma'budlariga isyon qilib chiqishadi-ku, nimaga bu? Nimaga bizni bunaqa ahvolda bo'lish, nimaga biz keldik-u o'lib ketaveramiz, asli ma'budlar o'zingizlarcha mazza qilib yashab yuraverasizlarmi? Yo, isyon qilishadi. Mana shu isyonkorlik ruhi endi Gedarjimalni o'sha filosofiyasi bilan gapiradigan bo'lsak, bu Allohdan qo'yilganki, bu isyonkorlik moddiy dunyoga qarshi qaratilgan. Bu insondagi moddiylikdan tashqari bo'lgan narsa, inson uchun bu ruh. Ruh bu psixiya, bu oddiygina dusha emas, bu shu narsani jon emas. Ruh bu ruh. Alloh shu insonga boshqa hech qaysi maxluqqa solmagan bir narsa. Lekin bu narsa transsendent, bu borliq mana shu entropiyaga duchor bo'luvchi moddiy borliqdan tashqari narsa. Mana shu narsa tashqaridan kelgan narsa isyon qiladi shu narsaga. Bu mana shu proyekt, mana shu loyiha insonning vazifasi burchi shunga qarshi tura olish. Tushunarli, tushunarli. Rahmat aka. Bo'ldi, menda hozircha shu edi. Hali boshqalar o'ylayotgandim. Qolganlarda savollar bo'lsa, kommentda ko'rinmadi menga. Savollar ko'rinmadi. Shu live video ko'targanligiga qarash kerak. Odilxon, kuzatyapsizmi hech kim qo'lini ko'tarib savol berib? O'zi aytib qo'yay, meni kanalimda kam savol berishadi o'zi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanchalik? Uzr so'rayman, past kelsa kompyuterdan kiryapman. Aha. Juda ham
maroq bilan kuzatyapmiz. Man menga Jamshidaki shu nimani aprosi lichkan tashab so'raganlarida javob javobingiz va asoslar bening deganlarida aytdimki, yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan kelajak tanlardim dedim. Chunki xuddi yomon bo'lishi ma'lum bo'lgan uchun ham, demak, nimadir qilishga odam undaydi. Mavhumlik bo'lsa, manzilni ko'rmasak bu harakat qila olmaymiz deb javob berdim. Kestrimni kutdim, o'zlarini qaysi variantni qolishlarini bilish uchun. Undan keyin Facebookda shu Hoshim akani postlariga ham ayni ma'nodagi kommentariy yozib qoldirgandi. Behzod aka bilan bu haqda biroz suhbatlashdik. Suhbatda aytdilarki, oxiri ma'lum bo'lsa, oxiri yomon bo'lsa, bu harakatlardan nima mazmun deganlarida, men uchun meni o'zimni nimaga nisbatan harakat qilganim muhimroq deb, xuddi o'sha Gilgamesdagi hodisaga o'xshab javob bergan edim. O'zimni harakat qila olganim men uchun qoladi muhim bo'ladi degan edim. Shunda so'z shunga taqalib bordiki, men aytdimki, odamlar mana shu mavhumlik bo'lgani uchun ayni bir aniq bir qarorlarni qabul qilisha olmayapti, amalga oshirisha olmayapti deganda, Behzod aka aksincha aytdilar, oxiri yomonligi ularga ma'lum bo'lgani uchun, yomonligini ko'rishgani uchun ham ular harakatni amalga oshirishdan bosh tortishyapti degan javob berdilar. Shu ma'noda savol mana shu o'tkir turdi. Oxiri yomonligini ma'lum bo'lsa, bu odamlarni demotivate qiladimi? Savol kimga? Savol ikkilarga, ikkovlarga. Behzod, javob berasan? Men o'sha yerda aytdim, endi bu meni taxminim. Ya'ni bizda ko'pchilikni, masalan, ma'lum narsa bo'ladi, ko'p narsaga qo'l siltashining sabablaridan biri deb o'ylayman. Baribir hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Baribir hech qanaqa qilganing bilan, biror narsa qilganing bilan hech narsa o'zgartira olmaysan. Bu yomon bo'ladi degan narsa ko'proq, ya'ni qo'l siltashga sabab bo'ladi deb o'ylayman. Shuni aytdim o'tdi, ya'ni uni endi albatta bu ya'ni ustida yana fikrlashib nima qilish mumkin. Faqat men endi bu yerda aslida Odilxon Darshi masalan ya'ni qanaqa argument keltirayotgan deb kutdim shundayga. Ya'ni masalan nima kerak bor javob agar aniq bo'lsa biror narsa qilishchi. Ya'ni hozircha shu fikrim. Ya'ni demotivate qiladi, to'g'ri. Agar aniq bo'lsa hech qanaqa o'zgarish bo'lmasligi siz o'zgarish qilib o'tirmaysiz. Ya'ni ratsional odam ham menimcha agar aniq bo'lsa o'zgarish qilmaydi, chunki u yerda faqat sarf energiya sarf qoladi, ya'ni nima desa bo'ladi. Sarf xarajat qilganingiz qoladi. Kutilgan hech qanaqa NPV'si 0 dan kichkina deysan, har qanaqasi hozirgi qiymati, sof hozirgi qiymati o'sha kelajakdagi harakatlaringiz faqatgina qilgan harakatingiz minus bo'ladi. Plus hech qanaqa kutmasangiz, ya'ni buni qilmaysiz mundoq qarasa. Shuni aytgandim men. Endi bu to'g'ri yondashuv. Misol uchun agar inson MGUga kira olmasligini bilsa, aniq bu kira olmasligi. Nima qiladi vaqtini ketkazib? Undan ko'rasi bilganiga harakat qilgani yaxshi. Demotivate qiladi MGUga kirmasligi uchun. Fizmatga kirmasligi uchun. Unga biladigan, tushunadigan odamlar aytadiki, "Yo, senda bu narsaga malakang yetishmaydi, biliming yetishmaydi, sal pastrog'iga harakat qo'rgin." desa, MGUga kirishdan yoki qaysidir boshqa bir vuzga kirishdan demotivate qiladi va to'g'ri qiladi. Va to'g'ri ma'lum bo'lsa agar. Lekin boshqasiga harakat qo'yadi. Endi bu xususiy masalalarga har bitta shu vaziyatga qarash kerak-da. Shu bilan birga bu yaxshi qiladi deb hisoblayman bu narsa. Bu ma'lum vaqtida bilgani yaxshi va kuchini boshqasiga sarf qiladi. Lekin Behzod yana aytmoqchi bo'lgan narsalar, ko'pchilik hech narsa o'zgartirib bo'lmaydi-ku baribir. O'zgartirib bo'lmasligini aniq bilgandan keyin hech narsa harakat qilmaydi-da, haqiqatdan ham o'zgarish bo'lmaydi yaxshilikka. Deb aytayotdilar, bu xuddi shu inflyatsiya masalasidagi, bu ham to'g'ri gap, bu sotsial ijtimoiy holat. Nimaga siyosatga qiziqmaysan? Chunki foydasi yo'q deydi. Foydasi yo'q.
Bu o'rinda bu unda ma'lumot bormi yo'qmi degan savol qo'yish kerak. Ma'lumot yo'q. Bu qarori men shu harakat qilsam bundan hech qanaqa yaxshi rezultat chiqmaydi deb o'ylashi, bu shunaqa deb o'ylashi bu qaysidir o'zicha to'g'ri deb o'ylagan ma'lumotga suyanadi. Aslida bu ne fakt, bu to'g'ri ma'lumot bo'lmaydi. Ma'lumot deyilganda to'g'ri ma'lumot bo'lishi kerak-da. To'g'ri ma'lumotdan kelib chiqqan holda, to'g'ri ma'lumotdan kelib chiqqan holda to'g'ri xulosa yuritib, fikr yuritib, keyin xulosa emas, to'g'ri fikr yuritib, keyin xulosaga kelsa, ana shunda o'zgaradi. O'shanda ijobiy javobga keladi. Aytmoqchimanki, o'z-o'zidan biron narsa haqida ma'lumotli bo'ldi degani bu yaxshi yoki yomonligini anglatmaydi. Birinchidan, ma'lumot premis deydimi, asos to'g'ri bo'lishi kerak. Ikkinchidan, keyingi fikr yuritish jarayoni to'g'ri bo'lishi kerak. Tushuntira oldimmi? Bu endi mana shu mantiqiy fikrlash yoki ratsional fikrlash masalasiga kirishdik. Mana shu savol o'rtaga qo'yilganda shu ratsional fikrlashga targ'ib bor mani javobimda. Mani javobimda. Bekzodning javobida albatta asosi bor. Noasos asosi yo'q, xato deb bilmayman. Lekin bizda biz umidga suyanib qolish asosida, umidga suyanib qolish asosida ratsional fikrdan to'xtalib qolamiz. Va Bekzod menda shu o'rinda sirrazimanga yetishlari mumkin. Umidsizlikka ishonib qolish asosida ham ratsionallik to'xtab qoladi deb aytishlari mumkin Abdurauf Fitrat misolida. Demak, gap masala nimada? Muammo nimada? Aynan ratsional fikrlashdi. Ratsional fikrlashdi, izchil, mantiqiy fikrlashdi. Bu o'rinda o'shaning uchun ikkala javob to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lolmaydi. Mani maqsadim aynan shunga e'tibor qaratishdi. Chunki yana uzr, javobim cho'zilib ketdi. Bu to'g'risida gapirdim, yana qaytaraman. Mana shu Facebookdagi javoblarga e'tibor bersam, noma'lumlik yaxshida, umid borda deyishdi. Keyin menda savol tug'ilyapti. Biz shundoq ham ko'p narsani bilamiz-ku. Shu bilganimizni o'zi ham dahshatli narsalar-ku. Nimaga bu ma'lum bo'lgan narsalarni go'yoki biz bilmaydigandek qilib o'zimizni tutamiz? Shu Facebookdagi shu yozgan postim ham shu fikrida. Biz ko'p narsani bilmaymiz. Biz hamma narsani bila olmaymiz. Alloh biladi hamma narsani. Ko'p narsani bilmaymiz. Lekin bilgan narsamiz ham judayam ko'p. И мы делаем вид, как будто мы ничего не знаем. O'zimizni shunaqa tutamizki, go'yoki biz hech narsa bilmaydigandek. Umid qilib, optimizm qilib yashaymiz. Вот, mana shunda muammo bor. Bu juda og'ir haqiqat. Face qilish, yuzlanish juda odam ruhiyati uchun kattagina bosim beradi. Manimcha shuning uchun biz haligi eskapizm, o'zimiz uchun komfort uchun optimizmga bir moyil bo'lsak kerak. Lekin bu yaxshi buzib tashlandi. Tushundim man javoblanib. Rahmat katta. Jamshid aka, men aslida siz bilasizmi deb o'yladim. Siz mana shu qaysi pozitsiyani, ya'ni qaysi misollarni berib himoya qilasiz, nima deb aytasiz deb o'yladim hali. Anaqangizda ham kanalingizda ham hali qo'ydingiz. Bitta jinoyatchi to'g'risida, optimizm haqida. Optimizm yomon narsa emas, lekin jinoyatchilarga xos narsa bu optimizm shunaqa deb. O'shanda keyin demak dedim, bular hoynahoy hint berayotgan deb o'yladim. Ya'ni shuni o'yladimki, masalan, agar mana ma'lum bo'ldi shu ma'lum bilan noma'lum aniqlaydigan bo'lsak, mana institutlarni ishlashi degan narsa bor-a, qanchalik ya'ni jazoni, jinoyatga jazoni qanchalik muqarrarligi bu haqda ko'p o'sha ijtimoiy iqtisodiy tadqiqotlar qilinadi, ya'ni qilingan va shu narsa masalan juda ko'p ilmiy jihatdan o'zini tasdiqini topgan narsalardan bittasi shuki, jazoni aslida jazoni hattoki qanchalik katta kichkinaligidan ko'ra muqarrarligi ko'proq o'sha jinoyatdan to'sadigan omil. Endi shu nuqtai nazardan masalan men o'yladimki, aytasiz siz mana jazoni muqarrarligi, ya'ni kelajakda agar shu narsani qilsam jazo muqarrar, albatta yomon bo'ladi menga, lekin degan holat bo'lsa
ya'ni institutda shunaqa ishlasa biror jamiyatda, na ikkinchi alternativ bir jamiyatda muqarrar bo'lmasa, bu narsani qilsam qo'lga tushmam mumkin, lekin tushmasligi ham mumkin noma'lum desa. Albatta birinchi jamiyatda o'sha narsani qilmaslik ehtimoli yuqori, ikkinchisida o'sha narsani qilish ehtimoli yuqoriroq bo'ladi. Jazo muqarrar bo'lmasa, agar jazodan qochish imkoniyati bo'lsa va hokazo. Demak, o'ta noma'lum qanaqa bo'lishi, o'sha ya'ni bu jinoyatchi nuqtai nazardan, ya'ni yoki potensial jinoyatchi nuqtai nazardan qarasak, o'sha narsa unchalik ma'lum bo'lmasa, demak, o'sha jinoyatga qo'l uradi. Ma'lum kattaroq ehtimollik bilan o'sha narsa aniq jazo muqarrar bo'lsa, bu o'sha hech bo'lmasa o'sha narsa to'suvchi omil bo'ladi va jinoyatga qo'l urmaydi. Bu ya'ni davlat darajasida ham, ya'ni ma'lum mamlakatlarning o'sha davlat nima desa bo'ladi, organlarida ishlaydigan yoki hokimlar yoki boshqa davlat elitasi nuqtai nazaridan ham, ya'ni jinoyat potensial jinoyatchi deb men aytayotganim o'sha jinoyat bo'lgan narsalarni ularni to'xtatib qolmayotgan bo'lsa, demak o'sha yerda jazo muqarrar emas, ya'ni noma'lumlik yuqoriroq. To'xtatib qolayotgan, yaxshi ishlayotgan bu jihatdan jamiyatlarda, demakki jazo muqarrarligini biladi, o'shaning uchun qo'l urmaydi ular, ya'ni shunchaki ular insofli va hokazo bo'lgandan emas. Ya'ni shuni himoya qilasiz bo'ladimi? Aslida bu to'g'ri, men o'shani bu jihatdan o'sha aytmoqchi edimki, o'shaning uchun ham o'yladimdek, keyin rostdan farazlarni ya'ni o'ylab ko'rdimdek, qaysi faraz asosida men shu narsani qabul qildim, shu javob bilan qildim. Ya'ni kelajakni o'zgartirish mumkin emas degan faraz asosida. Agar teskari bo'lsa, kelajakni o'zgartirish mumkin, ya'ni men shuni tanlasam bunaqa qilaman, lekin buni tanlamaslik imkonim bor. Demakki, agar bu mashini tanlasam, men bunaqa natija bo'ladi menga, men yomon narsa bo'ladi, lekin tanlamasdan boshqa yo'ldan ketaman, demak o'zimning harakatim kelajakni ta'sir qila oladi. Shunaqadan faraz qilsak, albatta siz javobingiz to'g'ri bo'ladi. Endi balki sizda bunaqa fikr ham bo'lgandir, lekin o'sha anaqa nima desa bo'ladi, o'sha fikrda aytasiz, ya'ni buni o'sha davlatni o'sha jamiyatlarni qanchalik ishlashini, ya'ni institutlarni qanchalik ishlashini, o'sha jamiyatda o'sha korrupsiya va hokazolarni yuqori past bo'lishiga bog'laysiz deb o'yladim. Endi siz unaqa yo'q, bor edi bu fikr. Aynan misol bermadingiz. Men bunga yetdingiz, men esimdan chiqib qoldi, keyin ko'p narsa gapirdim, shu bilan vaqt ham yetmasdi. O'rnimga shu argumentni keltirdingiz, rahmat. Yo, bu argumentga nisbatan sizga agar javob bo'ladigan bo'lsa, ya'ni kontr argument bo'ladigan bo'lsa, yaxshi bo'lardi. To'xtab qoldilar. Menda yaxshi ovoz. Ovoz yaxshi eshitilmayaptimi? Ha, bo'ldi, sal uzilib qolish bo'ldi, internet uzilib. Ovozda muammo bormi? Yozishyapti, keyin Odilxon Qoshimbek mana savol berdi. O'qiyimi, o'qiyimi? Yo, ovoz. Ha, bo'ldi, eshitdim. Eshitdim, ovoz. Internet uzilish bo'ldi. Xo'p, o'zi qancha savollar bormi? Yo, shu vaqtda bunga to'rtta argument, ya'ni bunga kontr argument yo'q, chunki o'sha bu ikkinchi faraz asosidagi aslida men o'sha aytdimki, o'yladimki, siz demak narigi farazni ovoldingiz asos qilib, o'sha kelajakni o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni biz o'z kelajagimiz borasida tanlov qilib, o'sha harakat tagatamiz kelajakka ta'sir qilishi mumkin degan nuqtai nazardan yondashyapsiz. Shuning uchun o'shani o'sha pozitsiyada siz deb o'yladim. Endi siz aytdingiz, men ikki faraz bo'lgan taqdirda ham baribir o'sha pozitsiyada qolaman deb. Shuni aytmoqchi bo'ldim prosta. Endi agar savol bo'lsa, ya'ni o'sha men faqat o'sha ikkinchi faraz asosida bu narsani qo'shilaman. Ya'ni ikkinchi faraz asosida to'g'ri, lekin birinchi faraz asosida o'zim pozitsiyamda qolaman. Agar bu savollar bo'lsa, Odilxon, mabod. Bu yoqda Umid aka Yangiboyev anchadan beri shu so'z olishni kutyaptilar, keyin guruhga kelganda savol o'qiymiz. Qosimbek aka, agar rozi bo'lsalar, shu kishining fikrlarini bir tinglasak, Umid aka. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum hammangizga, Jamshidaki, Beyusdaki. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lsa-da. Va alaykum assalom. Facebookda ham gaplashdik. Facebookda ham bu yerda o'sha aynan debat mavzusi boshlanganda bir ikkita komment ham qoldirdim, adashmasam. Jamshid aka, men savolim quyidagicha, ikkita yo'ldan, ya'ni birinchisi noma'lum, birinchi yo'l oxiri noma'lum, ikkinchi yo'l oxiri yomon. Siz oxiri noma'lum yo'lni tanlayapsiz, ammo bitta narsa oxiri ma'lumni tanladim. Oxiri yomon ma'lum. Oxiri yomon ma'lum tanladingiz. Ikkinchi yo'l haqida gaplashmoqchi edim, asosan xohlayotgan narsam inson sifatida biz tajriba asosida nimanidir bilamiz.
oxiri yomon ma'lum yo'lni borligini biz bilamiz, sababi u yerda o'zgaruvchan variable bo'lishi mumkin, ya'ni qanchalik yomon narsalar bo'lishi mumkin. U yerda oxiri yomon bo'lishiga tasdiqlaydigan bizda yo'lda qanaqadir nimadir o'sha natijani yetkazadigan bizda mahsulotlar bo'lishi mumkin. Lekin ikkinchi yo'l, ya'ni oxiri noma'lum yo'lni umuman mavjud ekanligini nima orqali bilamiz? Umuman bu yo'l o'zi mavjudmi? Chunki biz anglamagan, tushunmagan umuman noma'lumlik bo'lsa, bu yo'l umuman mavjudligini qayerdan bilamiz? Tanlashimiz uchun buni borligini bilishimiz kerak-ku. Tushuna olmadim savolingizni. Yana qaytaring. Besikamni tanlagan pozitsiyasini, umuman mavjudligini, besikam tanlashi mumkin bo'lishi uchun o'sha pozitsiyani qayerdan bilamiz borligini? Mani borligini. O'sha yo'lni borligini, oxiri umuman noma'lum yo'lni o'zini borligini qayerdan bilamiz? U yo'l bormi? Ha, siz hozir savolingiz ko'proq Bekzodni tanloviga qaratilgan-a? Besikamni tanloviga. Besikam javob bersinlar unda. Yoki men javob berishim kerak Bekzod uchun. Endi men agar mayli, agar ruxsat bersangiz men o'zim fikr aytsam. Men o'shaning uchun ham men savol mana shunaqa bo'lgani uchun umid yaxshimisiz? Men demak noma'lum va ma'lum borasida o'shaning uchun o'zimni bir ta'rifimni berdim-da. Men aytdimki, noma'lum bu bilan ma'lum narsa bu yerda shunchaki bilim bilan jaholat orasidagi farqqa o'xshagan farq emas. Men farazim shunaqa edi. Ya'ni bitta narsa ma'lum, bitta narsa esa butkul noma'lum. Bu haqida odam hech narsa bilmaydi. Unaqa nuqtai nazardan yondashmadim men ma'lum va noma'lum so'zlariga. Men shunchaki ehtimoli nuqtai nazardan yondashdim. Ya'ni ma'lum degani bu odamlar o'sha narsaga deyarli 100% ga yaqin ishonadi. Juda katta ishonch bilan ishonadi. Noma'lum degani odam o'sha narsani ehtimoli nima desa bo'ladi. U nom masalan kamida 2 ta ehtimol bor 50 yillik masalan deylik. Endi taxminan oladigan bo'lsak 40-60 bo'lishi mumkin va hokazo. Yoki 3 ta 4 ta va hokazo. Bir-biriga yaqin bo'lgan ehtimolliklar bor. Hech qaysi bir juda katta deylik, juda katta ehtimollikka ega bo'lgan yagona variant yo'q. Shunaqa nuqtai nazardan yondashdim, o'shanga ko'ra javob berdim. Endi siz aytayotganingiz o'sha agar butkul noma'lum bitta narsa bo'lsa, u rostdan ham mana haligi Hochimjon Facebookda ham misol berdilar, masalan, deylik bir joyga ketyapmiz, deylik kemada, masalan, bilamiz, dengiz o'rtasidamiz, qanaqadir bir joyga keldik. İki xil potensial yo'l bor, bu bitta yo'l yomonligi ma'lum. Masalan, deylik bilmayman, o'sha g'orlikdan orasidan o'tiradimi va hokazo shunaqa joyga kelib qoldik. Bir yo'l yomonligi ma'lum, yomonligi deganda masalan, tahlikali yo'l bo'lishi mumkin, qanaqadir orada bir nechta odam halok bo'lishiga to'g'ri kelishi mumkin va hokazo, ya'ni yomonligi ma'lum. Ikkinchisi, haqida hech kim hech narsa bilmaydi dedi. Hoshimjon aytdiki, men o'shani aytdim. O'sha savol aslida ham berdim, keyin Umid o'shanga qo'shimcha qilib davom ettirib izoh qildi. Agar biror narigi yo'l haqida hech kim hech qanaqa ma'lumotga ega bo'lmasa, hech kim bormasa, u yo'lni borligini o'zi qattan ma'lum. Demak, ma'lum bilan noma'lumga bunaqa yondashuv, demak, menimcha ozgina nima desa bo'ladi. Bunaqa yondashuv unchalik to'g'riga o'xshamadi menga, ya'ni bu ma'lum degan narsa albatta bu bilim, bilish, noma'lum degan narsa hech qanday tasavvurga bilimga ega bo'lmaslik emas. Shunchaki ehtimollar orasidagi farqni qaradim. O'shaning uchun men masalan noma'lum deganda, agar narigi yo'lda hech kim yurmagan bo'lsa, u yo'ldan hech kim ketmagan bo'lgani uchun balki o'sha haqida hech narsa ma'lumoti yo'qdir va u yo'l, demak, u yerda yo'l borligini o'zi ham noma'lumda. Agar u haqida hech kim bilmasa, shunchaki u taxmin qilyapti odam, bitta yo'l bor, ikkinchi variant, undan boshqa har qanaqa yo'nalish yo'l bo'lishi mumkin degan taxmin bo'lishi mumkin faqat. Ya'ni agar u haqida hech kim hech narsa bilmasa, balki u yerdan hech kim o'tmagan, demak, u yo'ldan muvaffaqiyatli kimdir o'tgan bo'lsa edi, aytardi, mana shu yerda ham yo'l bor, bu ham ma'mundan ko'ra yaxshiroq yoki yomonroq deb aytish mumkin edi. Lekin u haqida hech qanaqa tasavvur bo'lmasa, yaxshiroqmi, yomonroqmi, qanaqa yo'l, yo'l o'zi bormi-yo, demak, u yo'lni borligini o'zi ham noma'lumda. Ya'ni narigi yo'l, demak, bunaqa holatda men aytdim, demak, bu holatda narigi yo'lni borligi noma'lum yo'ldan ketgandan ko'ra mavjud bo'lgan yo'ldan ketish to'g'riroq bo'lishi mumkin. Albatta bu qanaqaga bog'liq, u yo'llar qanchalik tahlikaliligi, masalan, yomon degani qanchalik yomonligiga. U juda yomonmi? 90% odam bu yo'lda o'lib ketishiga to'g'ri keladimi yoki qiyin bo'lsa ham o'tib olish ehtimoli yuqorimi? O'shanga bog'liq. Lekin bu narsada ma'lum bo'lgani yaxshi deb aytdim. Lekin bu o'shaning uchun men aytdimki, ma'lum va noma'lumga men ta'rifim shunaqaki, bu bittasida ehtimoli katta 100%. Shartli ravishda 100% yaqin deb oldik. Ikkinchisi ehtimoli masalan 50-50 va hokazo bo'lishi mumkin degan narsada yondashdim. Ya'ni meni tushuncham shunaqa Umid, endi agar javob qoniqarli bo'lsa, bo'lmasa ya'ni anaqasini. O'zi savol shunaqa ediki, qaysi birini tanlardingiz? To'g'rimi?
oxiri yomonligi aniq ma'lum bo'lgan, kelajak yoki oxiri noma'lum bo'lgan kelajak deganda, agar bu alternativ variant yo'q bo'lsa, bunda ham baribir o'sha oxiri kelajak yomon bo'lib chiqyaptimi? Baribir o'sha qaysidir tomonga o'tyapti-da. To есть yo'l yo'qligini o'zi ham bitta variantga nima deydi, plus bo'lishga sabab olib kelyapti demoqchiman. Endi agar bitta narsada, agar alternativ haqida hech qanaqa masalan ma'lumot bo'lmasa, ya'ni umuman uning kelajagi bormi yo'qmi, unaqa variantni o'zi bormi yo'qmi desa, unda aslida tanlov ham bo'lmaydi-da bitta. Ya'ni yagona yo'l faqatgina o'sha yomon yo'ldan yurishgina variant bo'ladi aslida. Narigini tanlashni o'zi bo'lmaydi. Agar masalan sizda faqat yomon yo'l bor, yo shunga borasiz, yo shunga borasiz, boshqa yo'lingiz yo'q, ya'ni. O'shaning uchun bu yerdagi to'g'ri yondashuv menimcha o'sha shunchaki ma'lumlik nuqtai nazardan odamlarning ishonchini asos qilib oldim men. Chunki kelajak haqida baribir kelajak bo'lganini o'zi o'sha yerda qanaqadir noaniqlikni bor deganini bildiradi. Ya'ni uni siz 100% aniq bila olmaysiz. Faqatgina o'sha yerga borgandagina bilasiz. Lekin ma'lum degan narsada biz ham nazarda tutishimiz kerak, ya'ni masalan o'sha odamlar nimalar qaysidir ma'lum bir shu paytgacha o'zligingiz ko'rgan, bilgan, kechirganlar asosida shunaqa xulosa qilishgan. Mana shu narsaga ishonishadi. Masalan, men deylik 99% ishonaman, mana shunaqa bo'ladi. Chunki mana naqa sabablarim bor degan narsa ma'lumlik. Ammo bunga haqida 50% ehtimoli bilan bunaqa ham bo'lishi mumkin, 50% ehtimoli bilan bunaqa bo'lishi mumkin, aniq bir ayta oladigan narsa ham yo'q deyish noma'lumlik. Ya'ni shunaqadan nazardan yondashdim. Ya'ni noma'lumlik degani hech qanaqa inglizchada masalan unknown, no unknown deydi. Known unknown and unknown unknown ikki xil tushuncha bor, ya'ni bilingan noma'lumlik va bilinmagan noma'lumlik. Men bilingan noma'lumlik nuqtai nazardan yondashdim ikkalasiga ham. Ya'ni bilingan ma'lumlik va bilingan noma'lumlik nuqtai nazardan. A bilinmagan noma'lumlik degani o'sha unknown unknown, bu umuman risk kodda hech qanaqa ma'lumot yo'q narsa. U endi u yerda yana boshqa chuqurroq kirish kerak bo'ladi, u yerda javoblar ham ancha murakkablashadi. Savollarni o'qiysizlarmi guruhda? Yaxshi savollar kelib tushibdi. Odilxon, siz o'qiysizmi yo men o'qiyman? Men o'qiy qolay savolni. Ha, siz o'qing. Assalomu alaykum Jamshid aka. Aytaylik, ikkinchi variant tanlandi. Ya'ni yomon bo'lishi ma'lum kelajak. O'sha kelajak kelganda, kelajak shu bugunga aylandi. Bugun uchun qanday tanlov qo'yiladi? Ya'ni yana shundaymi tanlovlar? Yana noma'lum kelajak yoki ma'lum bo'lishi ma'lum kelajak qo'yiladimi? Deyapti. Bugun uchun qanday bo'lishi noma'lum kelajak yoki yomonroq bo'lishi ma'lum kelajak tanlovlari kelib chiqmaydimi deb so'rashyapti. Xo'p, yomon bo'lishi ikkinchi variantdan, yomon bo'lishi ma'lum kelajak, kelajak bugunga aylandi. Endi kelajak bugunga aylangandan keyin vaqtida shunga yarasha tayyorgarlik ko'rish kerak edi. Kelajak bugunga aylangandan keyin inson baribir ozgina bo'lsa ham o'zini ovutishi mumkin, nimadir qildim-ku deb, qanaqadir harakat qildim-ku deb o'zini ovutishi mumkin, nima qiladi endi. Bugun uchun qanday tanlov qo'yiladi? Ya'ni shundaymi tanlovlarmi? Qanaqa tanlov haqida gap ketyapti? Ya'ni noma'lum kelajak. Yo'q, menimcha savolni uncha yaxshi tushunmaganlar menimcha. Bugun qanday bo'lishi noma'lum kelajak yoki yomonroq bo'lishi ikkinchi tanlovlar kelib chiqmaydimi? Yo, birinchidan bunaqa tanlov oldida inson turmaydi. Bu nima desamki, o'ylab topilgan tanlov bu. Hayotda qanaqa bu qaysi momentda shunaqa tanlanishi mumkin deylik. Oddiy misollarga oddiy bitavoy misollarga keltiraylik. Institutga tanlayapman. Masalan, qaysi institutga kirsam ekan deb tanlayapman. Bir institutga kira olmasligim aniq bilaman. Boshqasiga kirishim noaniq, yo kirishim mumkin yoki kirmasligim mumkin. Kirmasligimni aniq bilgan, uni natijasi yomon bo'ladi agar men dokumentlarimni topshirsam, men u borib dokumentlarimni topshirmayman, shunaqa qaror qabul qilaman. Bu o'ta ratsional javob. Yoki boshqa misol endi, boshqa kompyuter o'yini. Qaysi o'yinni o'ynaysan? Oxiri yutqizishing aniq bo'lgan o'yinni o'ynaysanmi? Yutqizasan, aniq yutqizish. Yoki yutqizmaslik noaniq bo'lganini o'yinni o'ynaysanmi deydi. Kimdir birinchisini tanlaydi, yutqizish menga jarayon qiziq deydi. Men jarayonning o'zi, rezultat qiziq emas deydi.
kimdir noaniq bo'lganini, menga rezultat, oxirgi natija qiziq uchun men shunisini o'ynayman deydi. Shunaqa tanlov ham bo'lishi mumkin. Ya'ni aytmoqchimanki, bu shu Facebookda qo'yilgan savol doimo insonni oldida turadigan savol emas bu. Inson o'zini oldida boshqacha savol qo'yish kerak. Men bilgan, menga ko'p narsa ma'lum qilindi. Mana o'zi aslida nima savolga kelish kerak inson. Bu suhbatda meni fikrimcha, men o'zim uchun hech bo'lmasa o'zim uchun menga juda ko'p narsa bildirildi. Dunyoviy jihatdan ham, o'zimning tajribam, kitoblar, fan, ilm, fan juda ko'p narsa bildirildi. Ololganimcha, bilganimcha menga bildim. Va yana oxiratga oid narsalar menga bildirildi. Men g'oyibni bilmayman, lekin bildirildi-ku, menga bu xabar berildi-ku. Xo'p, endi qanchalik men hozirgi chiqarayotgan qarorlarim mana shu men olgan bilimlarga, bilimlardan kelib chiqqan. Men shu bilimlardan, bu ma'lumotlardan qanchalik o'zimni foydamga foydamga ishlata olayotibman bu bilimni? Yoki men bu bilimlarni xuddi go'yoki yo'qdek qilib o'zimni tutmayapmanmi? Mana shu savolni javob berish kerak. Men sizga bu shu savolni javob bermasligi nimaga olib kelishini mana misol ko'p ko'rdik, mana jinoyatchi misolida yoki menga Facebookda yozyapti. Voy Jamshid, bu shaxsiyda yozyapti. Yuragim achib ketyapti. Bu davlatdagi odamlar o'zgarish kerak, o'rniga yaxshi aqlli odamlar kelish kerak. Kim aytsangi bu davlatdagi odamlar o'zgarsa, yaxshi odamlar kelsa, bir yaxshilikka o'zgarib qoladi deb kim senga aytdi bu narsani? Bu u keladigan yangi odamlar bu odam emasmi? Ular inson emasmi? Odamlar deyarli bir xil hammasi o'ylaydi. Bu yerda nima ignor bo'lyapti? Ignor bo'layotgan narsa inson haqidagi yoki odamlar jamiyat haqidagi bilim va ma'lumot haqida ignor bo'lyapti. O'zini bilmaganga oladi, o'z anglamagan holda o'zini bilmaganga oladi bu narsani. Va mifologik odil, professionni ma'rifatli podshoh haqida orzular bilan o'tiribdi. Hamma balo mana shunaqa orzulardan keyin kelib chiqaveradi, hamma muammo. Ya'ni bizga aniq ma'lumotlar berilgan, o'zimiz haqimizda, jamiyat haqida, tabiat qonunlari haqida. Bu narsani din bizga yetkazyapti. Ey bashar, mana oyna, mana ko'zgu, mana sen yuzing shu bo'ladi. Sen shunaqa odamsan, dedi. Ilm, fan, tarix yuzimizga ko'rsatyapti. Mana ko'rdingmi, sen shunaqasan. Shuni bilib qo'ygin, deb bizga ma'lumot berilyapti. Mana shu ma'lumot asosida qaror chiqarish o'tmayapmiz-da. Nima asosida qaror qilamiz? Fantaziyalar qanaqadir. Qanaqadir bir ongsiz, johilona optimizm asosida qaror qabul qilamiz. Muammo mana shu narsada. Bu o'zi bu qo'yilgan dilemma, o'zi soxta dilemma. Buni bu dilemmani chuqurlashtirish kerak emas. Mana Arob Biddin savol bergan ekanlar. Yo, siz chuvalashib qolmang bu dilemmada. Begzodning gapida jon bor. Meni gapimda jon bo'lganda, Begzodning gapida ham jon bor. Bu yerda to'g'ri javob yo'q. Shuning uchun chuvalashtirishga hojat yo'q bu savolni. Qo'l ko'targanlar bor ekan, sizlarga savol imkoniyat beraylik, keyingi savollarga o'tamiz. Yozilgan savollarga. Qo'lni qaytarib olishdi-ku. Ma'lum endi, Norboyev Javlon degan qo'l ko'tarib turibdilar. Mana berildi. Marhamat. Begzod, haligi birinchi savolga men javob beryordim. Siz ham agar fikringiz bo'lsa berishingiz mumkin. Bitta savol ko'rsatilmagan, kim javob berish? Jamshid aka deyilgan ekan, siz ham fikringizni aytishingiz mumkin. Savollar qayerdan o'qiyapsiz? Men shuni topa olmadim. Hozirda Outmas'ga tashlab yuboraman. Jamshid aka, shetda yana bitta aqa keyingi optimizm haqida savol ko'taring. Optimizm haqida yozdingiz, shu yerda bir kishi so'rayapti. Umuman keyisga bog'liq bo'lgan uchun streamda so'rayapman. Kelajak haqida gapiryapsizlar, o'zgartirish haqida gapiryapsizlar.
bunu hammasi yozilgan bu o'zgartirish qanaqa bo'lishi mumkin degan. Ya'ni kelajakka o'zgartir bo'lmaydi deyilganimi? Ha, hammasi qadar yozib qo'yildi. Diniy nuqtai nazardan so'ralyaptimi? Farqi yo'q, diniy nuqtai nazardanmi, dunyoviy nuqtai nazardanmi? Shundan boshlaymiz. Chunki diniy yo'nalishda ham determinizm bor. Bu narsani jabariya deydi. Nimaiki qism foydasi yo'q, hamma narsa taqdiri azalida yozilgan, foydasi yo'q. Biz faqat xuddi robot o'yinchoq bizni dasturlangan bir o'yinga o'xshab yashab o'tamiz. Bu endi hech narsa o'zgartira olmaysan. Degan shunaqa yo'nalish bo'lgan qadimda, hozir ham bor. Endi ko'pchilik bu shunaqa jabariyaga tushib qoladi, bilimsizlikdan tushib qoladi. Bilimsizlikdan. O'shaning uchun bu aqida e'tiqod ilmini o'rganish kerak ahli sunnat va jamoat aqidasi bo'yicha. Agar shunaqa agar bu muqarrar bo'lsa, muqarrar to'g'ri, taqdiri azali bor, biz qabul qilamiz. Lekin nima uchun Alloh taolo bizga bo'lmasa payg'ambarlarni jo'natyapti? Nimaga sen bu ishni qilmagin, bu ishni qilgin, deyapti? Nimaga tanlov qo'yilyapti inson oldida? Nimaga? Oyat aytiladiku, Alloh taolo bu dunyoni o'yin uchun yaratib qo'ymagan. Unda yana etishligi mumkin. Bu unda zulm bor-ku, bu yerda adolat qani? Hech qanaqa tanlov yo'q-da. Jazolanamiz. Qani bu yerda adolat? Alloh taolo adolat zulm qilmaydi, faqat adli bilan hukm chiqaradi va rahmatiga ham olishi mumkin. Boshqa krainisi bor. Boshqa krainisi bor, u 100% ixtiyor bizani qo'limizda. Nima bo'lishimizni hattoki astag'firulloh Alloh ham bilmaydi deydi. Alloh bu xususiy ilm. Umuman bilishi mumkin, lekin kim qaysi jannatga, do'zaxga kiradi, kim to'g'ri yo'lda bo'ladi, kim noto'g'ri, uni bilmaydi deydi. Chunki erkinlik, to'laqonli erk bor deydi. Tanlov bor deydi. Bu endi qadariya deyshadi. Ular qadarni inkor qilishadi, taqdirni inkor qilishadi. Bu ham boshqa kiraymiz. Ahli sunnat va jamoat kontrintuitiv yo'lni tanlaydi. Buni o'rtasi deydi. Taqdiri azali bor. Allohning ilmi abadiy, u har doim hamisha bilgan va biladi nima bo'lishi, nima bilan yakunlanishini. Taqdirda ko'p narsa qadarda bitilgan, lekin shu bilan birga juz'iy ixtiyor ham bor deyiladi. Mana shu juz'iy ixtiyor nima bo'lishi ham bu narsa yozilgan. Bu yerda ziddiyat ko'rinadi. Nima uchun ziddiyat ko'rinadi? Biz uchun ziddiyat ko'rinadiganligini sababi biz Alloh taoloni bilishini go'yoki inson yoki boshqa maxluqlarni bilishiga o'xshatib qo'yamiz. Bizning bilimimiz hali cheklanganligidan tashqari turli hamma narsani bilmaymiz, his a'zolar bilan his qilamiz. Bulardan tashqari yana bizda chegaralangan narsa vaqt masalasi bor. Vaqt. Mana shu vaqt bor. Biz shu vaqtda bir tomonga qarab ketaveramiz. O'tmish orqada, kelajak oldinda, hozirgi moment, sekund darro yo'q bo'lib ketaveradi. Yo'q bo'lib ketaveradi. Alloh taolo bundan yuqori, bundan oliy. Unda shu vaqt masalasi, vaqt bu Alloh uchun bir maxluq narsa, yaratilgan narsa, Alloh bo'lsa xoliq. Endi hozir juda ham bir shunaqa chuqurlashib ketdik-da taqdir masalasiga. Ya'ni payg'ambarimiz shu hadisda aytganlarki, shu narsa yozilgan, a unda amal qilmaymizmi desa, amal qillaring deganlar payg'ambarimiz. Demak, bir narsa qanaqadir bir ixtiyor bor baribir. Lekin nima bu ziddiyat ko'p desa, ziddiyat kontrintuitiv, biz ko'p narsani bilmaganligimiz uchun ziddiyat. Kontrintuitiv haqiqat bo'lishi mumkin. Ya'ni insonning hislariga, tajribasiga zid keladigan haqiqat, hattoki mana shu dunyoviy moddiy olamda bor. Mana moddiy olamda shunaqa haqiqatlar bor. Misol uchun sizga aytsaki, 1 kilolik tosh osmonda uchib yuradi, shunda otvorsa uchib yuradi desa, yo baribir yerga sholop ketib tushadi deysiz. A necha tonnalik narsa osmonda samolyot bo'lib uchib yuribdi-ku desa, qadimgi odam bu narsaga ishonmasdi. Lekin uchadi-ku. Nimaga uchadi? Nimani bilmaydi? Aerodinamika qonunlarini bilmaydi, va hokazo fizika qonunlarini bilmaydi. Shuning uchun bu shunaqa ko'p tonnali narsa osmonda bemalol uchib yurishini tasavvur qila olmaydi. Chunki unga kontrintuitiv, uni tajribasi, uni aqli uni sig'dira olmaydi, xolos. Bizani ham juda ko'p narsani bilmaymiz bu masalada ham. Ayniqsa vaqt masalasi, vaqtni nimaligini bilmaymiz. Ya'ni o'zimizcha
qadar haqida fikr yuritmoqchi bo'lamiz. Vaqt-ku bu moddiy olam elementi. Bekzod javob berishsin. Ya bo'ldi agar boshqa savollar bo'lsa, o'yla. Assalomu alaykum. Kechirasiz shu savolni davomida moddiy dunyoviy bo'lsa ham dedim. Determinizm bor, anaqa dunyoviy ilmlarda ham. Bu Demokritdan kelib chiqadi. Hozir ham shunaqa nazariyalar borki, shu materialistlar, bu dindan tashqari bo'lgan odamlar hamma narsa determinirun deydi. Hamma narsa nima deydi? Hech qanaqangi variantlar yo'q. Hech qanaqangi variant yo'q. Bizga bordek ko'rinadi, chunki biz bilmaymiz. Lekin bir modda ikkinchi moddaning ta'siri ma'lum bir muayyan bir natijaga olib keladi. Yo bu natija, yo bu natija, yo bu natijaga emas, ma'lum bir. Biz faqat bilmaymiz nima natijaga olib kelishini deb hisoblaydi. Mana shu nazariya haqida kichkina serial bor, oti nima edi? Devs degan serial, o'shunda zo'r ochib bergan shu narsani. Boshqa materialistlar aytadi, yo'q, biz noaniqlik bor. O'shanchi multi nima deydi? Galaxy deydi, world deydi, multivselenniy, multi olamlar bor, variativlik bor. Xo'p, bo'lish mumkin, variativlik bor degani ehtimollik bor degan narsa. Demak, noaniqlik bor. Modda o'zini qaysi nuqtada o'zini tutadi, biz umuman hech qachon bir narsani prognoz qila olmaymiz degani, deb shu materialistlarni o'zida ham shunaqa materialistlarni o'zini qadariyasi ham, jabariyasi ham bor. Bir so'z bilan aytsa. To'g'ri, azgina shuni to'lasam, demak, rostdan bu mana fanda ham mana shunaqa, ya'ni masalan falsafada ham hatto mana free will deydi, ya'ni erkin, mutlaq erkin iroda bilan determinizm orasida o'sha bahslar bo'ladi, ya'ni odam butunlay free will degan narsa bormi erkin iroda, yo'qmi unaqa narsa determinizm. Va umuman olganda masalan fanda ham bizni umuman ilm odamlari ma'lum qonuniyatlarni kashf qilishga harakat qiladi, ma'lum deylik voqea hodisalar qanaqa natijaga olib kelishini kashf qilishga harakat qiladi. Bu yerda ham aslida bir orqada faraz bor, demakki ma'lum ma'noda determinizm bor, butkul free will emasda hamma narsa, chunki o'shunaqa bo'lmasa unda umuman olganda biror siz narsani natijasi qanaqa bo'lishini aniqlashingizni ham ma'nosi qolmaydida. Ya'ni siz aniq bir qonuniyat bor deb degan faraz bilan yondashyapsizmi, demak u yerda ma'lum ma'noda determinizmni qabul qilishingiz kerak. Ya'ni fanda ham shunaqa, ya'ni ma'lum ma'noda, juziy ma'noda free will qanchadir juziy ma'noda bo'lishi mumkin, lekin determinizm degan narsa ham bor. Ya'ni mutlaq biz hamma xohlagan narsani qiladigan darajada, butkul hamma narsani istay oladigan darajada ham erkin emasmiz-da aslida. Istaklarimiz ham aslida determined deydi-ku. Mana shu moddiy fan tupikka kirib qolgan masalalardan bittasi, chunki ular aytishadiki, ko'rishdiki, mana miyada hujayra fikrni qayerdan biladi, hujayra neyronlarni qanaqadir harakatidan bo'ladi. Mana shu ruchkani peshanamga qo'yganligim shu miyamda yozildi, shuna harakat keldi, bilamiz. Lekin kuzatishsaki, inson bir harakat qiladi, harakat qilgandan keyin neyronlar harakat qilyapti. Bundan nima kelib chiqadi? Bundan kelib bunda bu boshqa kuzatuvlar, juda ko'p kuzatuvlar shu narsani ko'rsatdiki, siz aytgan free will yo'q ularni moddiy nuqtai nazardan. Inson shokoladli marojnini tanladi. Nega o'sha shokoladni tanlading desa, ratsional javob beradi, shu shokolad yegim keldi deydi. Aslida butunlay boshqa sabablar bo'lgan, o'zi bilmaydi nimaga shu narsani tanlaganligini. Ya'ni qanaqadir bir narrativ paydo bo'ladi miyasida u yoki bu harakatini tushuntirish uchun. Lekin u harakatini qilish moddiy jihatdan determinlashgan edi. U yoki bu jinoyatni qilish unda determinlashgan edi. Bu narsa aniq edi, bu muqarrar edi, chunki uni moddiyati shu narsaga moyil edi, shu narsa dasturlangan edi deyishadi. Endi savol tug'iladi. A unda nimaga bechara jinoyatchini sud qilyapmiz? Aytish mumkin-ku, shunaqa deyishadi ham sudda. Sudda ham shunaqa, G'arbda, Amerikada shunaqa deyishadi. Men uni o'ldirib qo'ydim, lekin bu meni miyam xohladi shu narsani. Men o'zim nazorat qila olmayman-ku o'zim miyamni, deb ilmiy faktlarni ko'rsatyapti. Endi meni nimaga jazolayapsizlar deydi. Bu mana shu dilemma, qattiq og'ir dilemma bahsli ketyapti bu narsani. Bu ming afsus, ahli ilmlarimiz bu dilemmalarni kuzatishmayapti, bilishmayapti bu narsani.
bu shunaqangi darajaga borib qoldiki, bunga javob biz fandan topa olmaymiz bu narsaga. Aylanib kelib baribir filosofiyaga bordik. Filosofiyadan so'rasa, filosoflar ham o'ylab, baribir bu diniy masala ekan deb dinga o'sha murojaat qilishni boshlashdi. Qani endi bizani islomiy ulamolar chiqib, "Ey do'stlar, mana sizlarga yechim. Mana shu jiddiy muammoga yechim mana shunda" deb ularni tilida, ularni zihniyatida javob berish yo'q. Yo'q, ko'rmayapman bu narsani. Shu moddiy determinizm shu baribir shu tupikka olib kelib qo'ydi odamlarni, shu olimlarni. Yechimlarni topishyapti. Endi hozir nima yechimlardan bittasi men endi o'qiganim. O'qiganmidim yo leksiyada inson o'zini jinoyatga moyilligini bilgandan keyin qani yana ma'lumga kelyapti shu aylanib kelib o'zimizdan mavzuimizga keldik. Agarki mutaxassis psixiatr unga aytsa, "Ey inson, sanda odam o'ldirishga moyillik bor. Sen odam o'ldirishing ehtimolligi 99% 9.9 bo'lib turibdi. Undan 9 bo'lib turibdi. Chunki sen butun fiziologiyang, miyang, vaziyating, holating shunaqa deb xabar bersa, unda anglanish samosaznaniye, conscience paydo bo'lib, o'zini o'zi nazorat qilib, shu jinoyat sodir qilmasligini ehtimolligini ozaytiradi. Demakki, inson samosaznani self aware bo'lish kerak. O'zi haqida degan narsa paydo bo'ldi. Chunki self awarenessga juda katta e'tibor berilyapti. Bu narsa bizning dinimizda bor-ku, nafsini kuzatish, muroqaba, muhosaba bor-ku bu narsa. Nimaga chiqib yetmaymiz, o'rtoqlar, mana. Va buddistlar beryapti javobini, buddistlar beradi mana, bizning javobimiz shunaqa. Xristianlar bizning javobimiz shunaqa. Musulmonlar ham berayotgandir, men endi o'zimcha tanqid qilib gapiryapman, lekin men biz o'zimizni ahli ilmlarni qiziqtirmoqchi, jalb qilmoqchiman-da shunaqa muammolarga, shunaqa masalalarga. Boshqa savollar bo'lsa, assalomu alaykum, jamshidga sizga savol edi. Sizni aytdingiz, natijasi aniq, lekin yomon yo'l deb aytdingiz. Natijasi aniq, yomon yo'l. Qachonki o'sha natijasi yomonligini bilsam ham, o'shanga bo'lgan harakatim yoki o'shanga bo'lgan yo'lni yomonligini bilaman, o'shanga bo'lgan xatiyab o'shanga tayyorligimni yoki tayyorgarlik ko'ra olishim mumkin va o'sha orqali men o'shanga harakatlarim yoki o'shanga tayyorgarligim orqali o'sha narsaga balki o'zim uchun balki yaxshi progress olib borishim mumkin va o'shaning uchun men o'sha yomon natijani tanladim dedingiz. Agar sizning harakatlaringizga bog'liq bo'lsa o'sha yomon natijani o'zgartirish balki siz uchun yaxshi bo'lsa, u qanchalik yomonlik, qanchalik natija aniq bo'ladi, u natijasi noma'lum holga aylanmaydimi unaqada? Qanchalik siz agar hammasi harakatlaringizga yoki o'shanga tayyorligingiz orqali o'sha yomon rezultatni bor bo'lgan kelajakni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, u qanchalik u sizning natijasi aniq? U balki aniq degan gap yo'q edi savolda. Ma'lum degan narsa bor edi. Ma'lum deyilganda o'z-o'zidan muqarrarlik nazardan kelib chiqmaydi. Bu sizlarning xayolingizda shunaqa paydo bo'ldi. Bekzodda ham aytdilar-ku, bu savol g'alati qo'yilgan, muqarrarlik bormi, yo'qmi dedilar. To'g'rimi? Lekin men bu e'tirozni qabul qildim, lekin muqarrar bo'lgan taqdirda ham, chunki siz munosabatingizni o'zgartira olasiz. Ikkita narsa change ikki xil bo'ladi. Tashqi o'zgartirish va perseptsiya va sizning munosabatingizni o'zgartirish. O'zingizni tayinlaysiz shu narsaga. Siz o'zgartira olmaysiz bu narsani. Ya'ni misol tushuntirib, yomonlik deganda sizlar tushunib qolmaysizlar-da, bu uzil kesil jannat yoki do'zax deb tushunib qolmaysizlar-da. Yomonlikni ko'p-ku, o'zi yomonlikni turi. Yomonlik ko'p-ku, xoh diniy nuqtai nazardan, xoh dunyoviy nuqtai nazardan. Agar biz insonlar biz o'zimizni xuddi haligi jinoyatchiga o'xshab, jinoyatchini psixologiyasiga o'xshab, o'zimizni yomonligimizni aniq biladigan bo'lsak, aniq biz shu bu haqda ma'lumotga ega bo'ladigan bo'lsak, o'zimizni o'zimiz nazorat qilishga intilamiz, shu narsani o'zgartiramiz. Aytdim-ku, jarga qarab ketayotgan odam, "O inson, agar sen shu ketishingda aniq yiqilib tushasan" desa, ma'lum bo'ldi uni yiqilishi. Agar yurib borsa, endi u to'xtadi. Endi siz yana argumentingizni tushundim, muqarrarlikka siz yana biroz. Xo'p,
muqarrar bo'lganda ham, muqarrar bo'lgan inson o'zini munosabatini o'zgartirishi mumkin. Men endi hozir osongina Begzodni pozitsiyasiga, birinchi punktdagi pozitsiyasiga o'tib olishim mumkin. Osongina noaniq umid bor-ku degan shu pozitsiyaga o'tib olishim mumkin. Men atayin o'tmayapman. Atayin o'tmayapman. Nimaga? Chunki muammo shundaki, men real shu savolni o'zidan emas, umuman atrofimizda o'rab turgan muammo shundaki, biz o'zimizni go'yoki ma'lumotga ega bo'lmagandek qilib tutyapmiz. Xoh dunyoviy, xoh diniy odam. Aytishingiz mumkin, biz ko'p narsani o'qimaganmiz, bilmaymiz, balobatlar. Ozini bilsangiz ham juda ko'p narsa o'zi aslida. Lekin biz shu bilgan narsamizdan kelib chiqmayapmiz-da, xatti harakatimiz. Bilgan narsamizdan kelib chiqmayapmiz, nimadan kelib chiqyapmiz? Umiddan kelib chiqyapmiz. Yo'q, undan ko'rasi muqarrar bo'lsa ham yaxshi, bilgan yaxshi. Muqarrar bo'lganda bilsa siz o'zingizni munosabatingizni o'zgartirasiz hech bo'lmasa. Ya'ni o'zi bu savolga javob berdik-da, yana qayta-qayta bir ma'nodagi savol bo'lsa boshqa savollar ham bor edi. O'zi diniy kontekst umuman yiroq savol bermoqchi edim o'zi. Bu bering. Aytganim masalasi shunaqa edi, masalan, bu agar qanchalik muqarrar bo'lsa ham, masalan, o'sha yomonlik muqarrar bo'lgan taqdirda ham, balki noma'lum bo'lgan taqdir, balki unga qiziqish, orzu umid bo'yi bezdagi aytgan hajziga o'tolish osonroqda, siz aytganga o'xshab, masalan, orzu umid bor, unga qiziqish bor degan hajziga o'tolish mumkin, lekin o'zi diniy kontekstdan uzoqroq bo'lgan narsa bermoqchiman. Ha, o'zimcha oldim javob. Rahmat. Hop. Suhrob qo'l ko'tarib turibdilar. Yo'q, ularga berilgan mikrofonlar yo'q. Yo'q. Mana Suhrob, menga qo'l ko'tarilib turibdi. Ha, xo'p, bo'pti. Bu masalan savolni agar gapirmayotgan bo'lsalar, o'qing bitta savolni. Xo'p. Guruhga qarab qo'ying. Mana Suhrob yozgan ekanlar, assalomu alaykum. Demak, bilganimizni ham bilmaymiz deb o'ylashimiz bizning muammoimiz. Ha, men bu savolga javob berdim. Bu jiddiy muammolardan bittasi shunaqa. Xo'p, guruhda yani, tinchlik mana. Yana savol berilgan, yana Suhrobdan. Kelajakni o'zgartirish mumkin, savol belgisi. O'zi biz yashayotgan davrda nisbatan kelajak mavjudmi? Kelajak nima savol bu? Kelajak bo'ladigan narsa mavjud albatta. Yo'q, o'zi kelajak mavjudmi? Permanent nuqtai nazardan g'irt absurd narsa, chunki kelajak o'zi yo'q narsa. Yo'q narsani qanaqa qilib biz mavjud deymiz? Savolingizda o'zida absurdlik bor. Kelajak bo'ladimi o'zi, yo'qmi? Bu kelajakdagi narsa keladimi, yo'qmi? Javobi o'zida turibdi-ku bu narsa. Bizni nima qilishimiz hammasi nima qilishimizdan qat'i nazar yozilgan. Bunga javob berdim. Shaxsiy fikrimga agar xato bo'lsa, to'g'risini aytishga tayyorman. Menimcha bunga javob berildi. Bormi yana shu savollar agar bo'lmasa? Guruhda savollar yo'q. Qo'l ko'tarib turganlar yo'q. Endi mana Ma'ruf profil degan razrishini berdim. Endi bu nutqla davomida savollar paydo bo'ldi. Mana shu davomli bo'lganiga shu orada o'tib ketdi-da. Ma'ruf profili, marhamat. Assalomu alaykum. Mana savolim Jamshid akaga edi. Jamshid aka, mana biz hozir ikki marta shu narsani takrorlab aytdik. Biz o'zi ko'p narsani bilamiz deydi. Masalan, shu narsani bilish deyish mumkinmi? Masalan, aslida oddiy qilib aytganda, ko'pchilik masalan aroq ichish haromligini biladi deymiz, lekin ichadi masalan. Aslida masalan zinoni haromligini biladi, lekin ko'pchiligi qiladi masalan. Lekin shuni ilmiy jihatdanmi yoki diniy jihatdanmi bilish deb atash mumkinmi shu narsani? Balki shunchaki ma'lumot bordir deb aytsak ham bo'ladimi? Qanday farqi bor edi? Agar bilganda edi masalan, aniq haqiqiy
bilish deb atash mumkinmi shu narsani? Hozir biz bilamiz deb ketyapmiz, balki bilmasmiz asl mohiyatini masalan. Savolni tushuntira oldimmi? Masalingiz uchundim. Endi bilim darajalari ko'pda, bilim chuqur batafsil bilish, chuqur bilish, har tomonlama bilish, shu bilgan narsasini yaxshi anglash, yaxshi tushunish, qayta ifoda qilish har kim har xil darajada biladi bu narsani. Lekin qay darajada bo'lmasin, baribir biladi shu narsani. Baribir biladi. Shuning uchun men fikrimcha, men aytmoqchi bo'lgan narsam, lekin mana shu fikrimga oydinlik kiritishga yana imkon beradigan bir savol berdingiz. Biz muammo shuki, biz o'zimiz bilgan narsamizdan kelib chiqmaymiz dedim. Hattoyinki o'zimizni darajamizda bilgan darajamizni o'zi yetarli deb o'ylayman. To'g'ri qarorlar uchun chiqish uchun. Balkim siz e'tiroz bildirishingiz mumkin. Agar bu masalani undan ham chuqurroq bilsak, undan ham ko'proq bilsak, demak undan ham to'g'riroq qaror qabul qilardik degan fikringizga men qo'shilaman. Bu to'g'ri yondashuv. Misol uchun nima misol keltirsam ekan. Sog'liq bilan masala de, misol sigaret chaksa o'pkasi kasal bo'ladi. Shu og'ir kasal bo'lishi ehtimolligi oshadi degan gapni biladi bola, lekin chakuradi. Uni tashlash qiyin. Agar u bolaga ya undan ham ko'proq ma'lumot berilsa, ko'proq ma'lumot unga ko'proq ta'sir qilsa, unda to'g'ri tashlash oson bo'ladi. Shuning uchun biz aytamizki, unga ko'proq ma'lumot, ko'proq axborot berish kerak deb. To'g'ri, gapingizda jon borligi shu narsaki, shu bilim darajasini, hajmini chuqurlashtirib, ko'paytirib boraverish kerak. Shunda anglash ham ehtimolligi oshadi va to'g'ri qaror qabul qila oladi degan umid bor. Bu fikringizga men qo'shilaman. Lekin hozirgi holatda ham biz ko'p narsani bilamiz, harakat qilmaymiz-da shu narsani kech bo'lmasa chuqurroq anglashga, bilishga. Shu mani javobim shu. Bezob bo'lsa bemalol. Xo'p. To'g'ri qo'shilaman. Bilish ko'p narsani bilamiz, harakat qilmaymiz, lekin endi masalan yana savolni yana chuqurlashtirish mumkin. Nimaga harakat qilmaymiz? Masalan, bilamiz-u, lekin nimaga harakat qilmaymiz? Bu endi menimcha rag'batli masalasiga ham kirib ketadi. Ya'ni masalan, odam nima uchun biror narsaga harakat qiladi o'zi? Ya'ni yoki nimaga uchun qilmaydi harakat? Demakki, bu yerda ma'lum o'sha nima desa bo'ladi? Boshqalardan ko'proq biladigan yoki ma'lum o'sha jamiyat haqida qanaqadir qayg'uradigan, endi biz sharlayapmiz, ziyoli insonlar deylik, o'sha ziyoli insonlar, demak o'sha insonlarni harakat qilish uchun ma'lum rag'batli tizimini ham yaratishga harakat qilish kerak deydi jamiyatda. Ya'ni bu masalan iqtisodiyotda juda katta rol o'ynaydigan mavzulardan bittasi rag'batlar deydi. Masalan, juda biror bir masalan iqtisodiy o'sha siyosat ham policy making deymiz-ku. O'sha insonlardagi rag'batlarni o'zgartirish qiymatilgan harakatlar aytiladi. Ya'ni masalan, biror bir natijani xohlaymizmi, shunga shu natija uchun ma'lum harakatlar qilish kerak. Lekin bu erkin bir demokratiya jamiyatda harakat qilgan insonlarni majburlamaymiz. U yerda masalan, mana shunga qilishga majbursan, san bitta mana shu tanlov bor deya olmaymiz. Uni nima qilamiz? U yerda yagona yo'l qoladi, demak, rag'bat berish. Qanaqadir mana insonda rag'batlarni vujudga keltirish. Demakki, o'sha asosiy masaladan bittasi jamiyatda o'sha ziyoli qatlamni qanaqa qilib insonlarni mana shu yo'nalishda rag'batlantira olamiz, ya'ni rag'bat bera olamiz. Shu rag'batlar tizimini qanday qilib ishlab chiqa olamiz? Bu albatta, ya'ni ko'proq o'sha rag'batlar masalan boshqa jamiyatlarda qanaqa qilinadi va o'sha rag'batlarga insonlar qanaqa reaksiya qiladi, qanaqa qilgan va biz masalan ulardan nimani o'rganishimiz mumkin, ulardan nimani olishimiz mumkin, nimani masalan boshqacharoq ko'rinishda olishimiz mumkin, o'shani haqida ko'proq mulohaza qilish kerak menimcha. Ya'ni bilish to'g'ri, bilayotganimizga ko'p amal qilmaymiz yoki bilib turib qilmaymiz deyishimiz mumkin, lekin shunchaki shuni deyish bilan yetinish kerak emas. Ya'ni masalan hozir aytamiz, bilganimizni qilmaymiz, qilishimiz kerak deb ertaga kimdir masalan to'liq harakat qilish boshlash mumkin, ikkita odam bir haftadan keyin yana eski joyiga qaytib qoladi. Demak, bu narsani doim bo'lish uchun ham bir tizim bo'lishi kerak. U o'sha rag'batli tizimi yo'lga qo'yilishi kerak, ma'lum. Endi u haqida ham alohida bir detalli aniqlikda bo'ladi. Aytib bo'ladi, suhbatlashsa, fikr almashsa bo'ladi. Qanaqa qilib, masalan, ma'lum misollar bilan qanaqa qilib o'sha rag'batli tizimini
vujudga ana qilish kerak, yaratishimiz kerak va hokazo. O'sha narsa muhim, ya'ni shu haqida ko'proq o'ylash kerak menimcha. Savollar tugagan bo'lsa, shu stream uchun, shu fikrlar uchun Jamshid akaga, Beyoz akaga katta tashakkur bildiramiz. Agar xulosa qismini yakunlangan. Xulosa xulosa qismiga o'tsak, Hoshimjon, Hoshimbek bir narsa deng endi. Yo, ular chiqib ketdilarmi? Yo, yo, ketdilar, ketdilar. Men so'raganimda eshitib o'tirgan edim. Hozir javob beraman. Yo, aka shartdami? Eshitib o'tiraman. Juda ham qiziq fikrlar bo'ldi. Javoblar uchun ham, savollar uchun ham hammaga rahmat. O'zi buni olib qarasa, menga shunaqa ko'rinadi. Hamma narsa yomon tarafga qarab ketayotgandek tuyuladi. Diniy nuqtai nazardan qarasa ham, menimcha qiyomat bo'lishi yomon hodisa bo'lsa kerak, mani fikrimcha. Bundan nima qilish, qanaqa xulosa chiqarish kerak? O'sha Jamshid akaning entropiya haqidagi fikrlarini oladigan bo'lsak, o'sha fikrlarga qo'shilaman. Harakat qilish kerak. Iloji boricha nima deydi? Hayotimizda duch keladigan og'riqli vaziyatlarmi, umuman Jordan Petersonni gaplari bilan aytganda, yomon narsa bu og'riq. Iloji boricha shu og'riqni kamaytirishga harakat qilish kerak. O'zidan boshlash kerak odam birinchi, chunki hamma narsa ichkaridan keladi. Keyin tashqariga tarqaydi. Menimcha. Umuman boshladim. Yomon tomonga qarab ketyapmiz dedim. Misol oddiy ekologik katastrofalarni oladigan bo'lsak, global isish yoki boshqa, shunga bir misol keltirmoqchi edim. Kinodan Tomorrowland degan bir kino ko'rgandim, 2015 yilda chiqqanmikan, o'zbekchaga ertangi kun deb tarjima qilsak bo'lsa kerak. Insoniyatda ilm fan juda ham rivojlangan. Ular man global katastrofa bo'lib insoniyat yo'q bo'lib ketishini 100% hisoblab chiqishgan. Juda ham katta kalkulyator ham turadi o'shda. Qancha qoldi, ya'ni shu yerdagi hayot tugashiga qancha qoldi, qancha qolganini hisoblab turadi. Har doim 100% turadi. 50 yil, 100 yil o'tadimi boshqa. Shu orada syujet uncha eslolmayman. Bitta qizcha chiqadi, yosh qiz. U kelajakka borib, o'z texnologiya rivojlangan odamda kelajakka anaqa qila oladi, sayohat qila oladi. Kelajakka borib odamlarni ishontirishga harakat qiladi rosa. Endi 9 milliard odamda ichidan bitta odamni harakati o'sha 100% bo'lib turgan holatni 99 butun shu mingdan 999 darajaga olib keladi. Shu bilan odamlarda ishonch paydo bo'ladi. 100% aniq bo'lib turgan kelajak ham, bu hali ma'lum kelajak emas, bu aniq kelajakdi. O'sha ham qaysidir minimal darajada bo'lsa ham o'zgaradi. Va o'sha foiz kamayib boradi. Yillar davomida, dekadalar davomida kamayib. Kelajak ham o'zgarib, juda ham chiroyli bir alternativ rivojlangan, odamlar baxtli yashayotgan kelajak bo'ladi. O'sha vaziyatda, hattoki 100% aniq vaziyatda. Endi bu tanlovlar masalasi. Nisbatan olish kerak edi tanlovni. Nimaga nisbatan? Ikkala tanlov ham kelajakka qaratilgan. Va ikkala tanlov ham hozirgi, bugungi vaziyatdan yomon. Bittasida umid bor, birinchisida. Ikkinchisida aql bilan harakat qilib nimanidir o'zgartirishga imkon bor. Endi nimani o'zgartirish? Individual o'zini o'zgartirishi mumkin. Yoki o'sha tayyorlanib kelajakka nisbatan. Yoki haligi nima deydi, o'zini lampochkaga urib o'ldirgan pashshachi bunaqa o'zini qurbon qilishi ham mumkin. Ma'lum darajada bu kelajakka ta'sir qiladi. Endi kelajak bu yerda nima deydi? Manzil emasdi.
Şu Cemşit'e parmağını iddia ettiler. Gelecek mevcut bu asya mümkün dediler. Bu gelecek sadır böyle etken cereyanında karış gereği de böyle hemen. Yani özgür uçan. Özgür adı gelecek barıbır. Bu malum gelecek bulsun, alık gelecek bulsun. Özgürşi mümkün de bu sablayma. Üçüncün bizde cüdeyem kodda tanlıksızlığı içi de. Küçük tanlıklar var. Malum derecede özümüz hayatımız ge, özümüzden başka adamların hayatı ge, yok ki umuman realik ge, malum derecede təsir otkısı edigen, hatta hareketlerine amalya aşırışımız mümkün. Bana xulosalarım hozircha şu. Rahmat. Nizot, xulosa izlesiz. Xo'p, demak, mana ham xulosam shu, iloji boricha maqsadli harakat qilish uchun ko'proq ma'lumotga ega bo'lishga harakat qilinish kerak, bu bir, ya'ni bilimga. Chunki qancha biror narsa haqida detalliroq o'sha bilimga ega bo'lsak, demak, nisbatan maqsadli harakat qilishga ya'ni tanlovlarni bo'lish mumkin bo'lgan tanlovlarni iloji boricha kamaytirib, o'sha ma'lum bir maqsadli yo'naltirilgan harakat qilish uchun imkoniyat bo'ladi. Xo'p, ikkinchisi o'sha yaxshi menimcha suhbat bo'ldi. Endi balki hamma har xil fikrda bo'lishi mumkin. Kimdirlar uchun balki hech qanaqa foydasi yo'q, shunchaki yani, gap sochib bo'ldi deb ham o'ylashingiz mumkin. Endi men o'zim uchun masalan baribir fikrlashni ma'lum o'sha narsalar haqida biroz abstrakt abstraksiyaga qaytib fikrlashni, keyin ma'lum misollar asosida konkret fikrlashni, shunaqa ya'ni oldi orqa qilib shunaqa fikrlashni kerakli deb o'ylayman. Chunki ma'lum savollarga o'zimiz miyamizda o'sha yig'ilib qolgan yoki ikkilanayotgan savollarga javob topishga yordam berishi mumkin. O'zimizni fikrlashga yana ham fikrlashga undaydi. Ya'ni bunaqa narsa o'sha rahmat siz ham taklif qilganingiz uchun debatga. Boshida men bunaqa debat qilamizmi deganingizda men bular juda jiddiy anaqa qordi shekilli dedim, men nimaga bunaqa debat deyaptilar dedim, keyin mayli dedim, bir shu bo'lmasa anaqa qilaylik fikrlashib. Ya'ni o'yladim hozir bular debat qilamizmi, ya'ni sizni fikringiz shu noto'g'ri, bo'tdi nimadir aqlingizni yetmayapti, mana hozir sindirib tashlayman ko'rasiz deganday anaqa qilaptilar, nimaga anaqa deyaptilar deb o'yladim boshida. Keyin aytdim okey, fikrlashib anaqa qilaylik, debat qilaylik, mayli dedim. O'zim o'sha baribir biror narsaga baribir yozishga, masalan gap borku, savollardan aqlli inson har bir narsaga javob bo'lgan inson emas, balki to'g'ri savollarni so'ray olgan inson degan gap borku. Ya'ni savollarni so'rashni ham o'rganishimiz kerakda ko'proq. Masalan savollarni qanaqa so'rashni, o'sha savollarda farazlar nimadan iboratligini, har bir masalan bu fanda ham juda muhim, har bir biror bir nazariya, agar biror bir voqea hodisani faktdan tushuntirmoqchi bo'lsangiz, uni tushuntirishingiz har xil shaklda bo'lishi mumkin. Unga bir nechta biror bir mavjud voqelikka sizni deylik ikki xil, uch xil alternativ nazariya bo'lishi mumkin. Bu bittasi to'g'ri bo'lishi shart emas va farazlar asosida uchalasida ham haqiqat bo'lishi mumkin. Uchalasi ham masalan deylik ikkita uchta nazariyani bittasi har biri butkul xato ham bo'lmasligi mumkin, butkul to'g'ri ham bo'lmasligi mumkin. Lekin ma'lum farazlar asosida hammasida haqiqat bo'ladi. Va o'sha farazlar asosida deylik har xil yondashuv aslida foyda beradi. Ya'ni o'sha ma'lum muammolarga yetishga foyda beradi. Shuning uchun biror bir savollarni javob savollarga doim shunchaki oddiy bitta javob qidirishimiz kerak emas. Birinchi bo'lib savollar berilganda, masalan bu yerda aslida faraz assumption deymiz-ku, masalan assumptions yoki o'sha premises deymiz, ma'lum asoslari yoki farazlar nimadan iborat va mana shu farazlar asosida javob qanaqa bo'ladi. Agar bu farazlar ishlamasa yoki alternativ boshqacha faraz qilsak, javob o'zgarishi mumkinmi? Shu haqida masalan mulohaza qilish kerak. Ya'ni bunaqa fikr almashgan yaxshi deb o'ylayman. Ya'ni shu jihatdan foydali bo'ldi deb o'ylayman. Balki bu juda ham unchalik jiddiy qarash kerak bo'lgan hayot mamot masalasi bo'lgan savol emasdir. Debat qilgan mavzuyimiz, lekin baribir menimcha foydali bo'ldi. Rahmat Bekzod. Endi men o'zim xulosam qisqaroq qilib aytishga harakat qilaman. Xo'p, agar biz men o'sha o'zimni nuqtai nazarimdan kelib chiqqan holda rezultat, natija nihoyatda yomonni yoqimsiz deylik, yomon degani yoqimsiz bo'lishini bilganimizdan so'ng
bu aniq bu, bu fakt bu. O'zimizning hayotimiz bo'ladimi yoki global hayot bo'ladimi? Bu shu narsa. Chunki yoqimli lahzalar bo'ladi, lekin ular hammasi vaqtincha. Albatta yo'qotishlar shu lazzatdan ko'ra ko'proq bo'ladi. Yo'qotish ko'proq bo'ladi. Eng katta narsa o'zimizning hayotimizni yo'qotamiz. Va boshqa narsa, boshqa yo'qotishlar ham bo'ladi. Qarish, yaqinlarni yo'qotish, va hokazo, va hokazo. Bu narsani bilgandan keyin men aytdimki, mana shu nuqtani undan tashqari o'zimizdan immanent ichki o'zimizni salbiy faktorlar, omillar asosida ham undan ham yomonroq qilishimiz bor. Demak, shu narsadan kelib chiqib to'g'ri qaror qabul qilish kerak dedim. Ko'proq bu yerda ratsional qaror qabul haqida gap bo'ldi. Undan tashqari yana bir narsa borki, agar biz shu narsani aniq ko'z oldimizga keltirib, tasavvur qilib ko'z oldi keltirib emas, nima desam ekan, aniq tushunib, anglab yetsak, yaqinlarimizga va umuman odamlarga munosabatan boshqacha bo'ladi. Bunda ozgina shu yaxshigina, ozgina emas, yaxshigina gumanistik bir element bor-da. Nima farqi bor? Nima uchun har xil janglar, urushlar boshlaydi? Optimist odam urush boshlaydi. Optimist g'alaba qilaman deb urush boshlaydi. Hech kim mag'lub bo'laman deb urush ochmaydi. Lekin shu g'olib bo'lishi mumkin, lekin bu g'alaba ortidan nima keladi? Bu g'alabaning lazzati qanchaga boradi? Bu g'alabaning natijasi ijobiyligi qanchaga cho'ziladi? Buni bilmaymiz-ku. Oxir oqibat hammasi bari yo'q, yo'qlikka qarab ketadi-ku deganda inson mehr, oqibat degan narsa reallashadi. Rasmiy emas, rasmiy muomala emas, yoki bo'yindagi burch emas, yaqinlariga boshqacha mehrli bo'lish burch bo'lganligi uchun emas, ertaga bu narsani yo'qotib qo'yish mumkinligini, yo'qotajakligini bilganligi uchun munosabati o'zgaradi. O'zini o'ziga nisbatan munosabati o'zgaradi, yaqinlariga nisbatan, qo'shnisiga nisbatan, opponentlariga nisbatan, hattoki dushmaniga nisbatan munosabati o'zgaradi. Qancha ko'p shu narsa anglash bo'lsa, compassion deydi, nima desam ekan, bir mehr oqibat samimiy bo'ladi, samimiylik paydo bo'ladi shunda. Chunki kinolarda ko'rsadik, cho'kayotgan kemada hammasi ketayotganda odamlar o'zaro bir-biriga mehrli bo'lib qoladi, boshqacha bo'lib qoladi. Yoki bir rasm bor, musulmonlarni otgani olib ketyapti-da odamlarni. Dashnaqlar bir-biriga qarab kimdir duo qilyapti, bir-biriga qarab yaxshi rozi bo'lasiz deb bir-bir jilmayib yaxshi gapirib turibdi. Nima bular uchun muqarrar bular, nima bilan tugashi hozir bilishi muqarrar. Mehri ham shundan kelib chiqadi. Endi bu juda ham ekstrem misol keltirgan narsa, men tushunaman, bu og'riqli misol. Balkim bizani ushbu suhbatimizni odamlarni depressiyaga solib qo'yishi mumkin, yomon salbiy narsalarga solib qo'yishi mumkin. Lekin shu bilan birga Allohning fazli, ne'mati, rahmati, marhamati unutmasligimiz kerak. Bu bor narsa bizga Alloh shu narsani bildirganligi aynan shu mehridan, uni rahmdilligidan, fazlidan bizga shu ilmlarni beryapti. Xoh dunyoviy ilm bo'lsin, xoh uxroviy ilm bo'lsin, u bizga shunchalik mehribonki shu ilmlarni bizga bildiryapti. Bizani qiynab, depressiyaga solish uchun emas. Balkim inson bo'lishimiz uchun bu yerga, bu yer yuziga o'zimizni vazifamizni bajarish uchun shu narsani bildiryapti. Shuning uchun iloji boricha qo'limdan kelgancha optimistik nuqtaga olib kelishga harakat qildim. Hoshimbek, rahmat sizga savolingiz uchun ham, moderatorlik uchun ham, Odilxon sizga ham ko'pdan ko'p rahmat. Bekzod sizga ham rahmat, sabr qilib tayinlanib javob berdingiz. Siz chunki ilm odamisiz. Ilm bilan shug'ullanadigan odam doimo tezis yozganda, matn yozganda sarglashadi, otini bir qismiga aylanadi. Bu ham ilmiy rahbar o'tkazmaydi bu narsani. Mana shu xususiyat sizni vaziyatingiz mana shu xususiyatni shakllanishiga olib kelib qo'ydi. Demak, shu xususiyatingiz bilan bizga yordam berishingiz kerak. Mana shu u yoki bu suhbatlarda debat bo'ladi yoki boshqa diskussiya bo'ladi, shu narsani amaliy ko'rsatib berdingiz deb hisoblayman. Agar yaxshilab shu audio mana zapisini qo'yamiz, Telegramda, YouTubeda bo'ladi,
Şu mülohazalarning zanjirini ko'rsa, sizda ko'rinadi shu narsa. Mendeki uzuk yuluk kesilgan emotsiyalar bilan o'zimcha yasab zanjirlarni tuzishga harakat qilaman. Sizda bor shu narsa. Shuning uchun shunaqa suhbatlarimiz ko'paysa, keyinchalik balkim bu xuddi misol tariqasida mantiqiy fikrlashdim uchun misol tariqasida shu disputimiz ham qo'shtirnoq ichiga disputimiz ham ishlatilishi mumkin. Shu aytganimdek, men shu Facebookda ham disput deganda qo'shtirnoq hisob qo'yganman. Boshida ham aytdim, bu shunaqa savol shunaqa qo'yilganki, uzil kesil kim haq kim nohaq ajratib bo'lmaydigan savollar deganman. Rahmat. Sabr qilib eshitganlar uchun ham, keyin eshitadiganlar uchun ham rahmat. Tashakkur. Rahmat sizga. Endi shularni xulosa olsak bo'ladimiz, ya'ni biz aslida jamiyat sifatida ortiqcha darajada optimistroqmiz, ko'proq pessimizm kerak degan narsa. Yani bu boshqa masalaga o'tib ketdik. Pessimizm optimizmni davomi va negativ shakli. Pessimizm nimadan kelib chiqadi? Optimizmdan kelib chiqadi. Optimizm bo'lmasa pessimizm bo'lmaydi. Negativ plyonka bo'ladi-ku, oq qora qoran oq. A tasvir bo'lsa o'sha. A o'shani o'zi nimaga pessimist bu? Birinchidan pessimist o'zini bilganligi xuddi nima bilan yakunlanishini bilgandek bu haqda optimist bo'ladi. Ikkinchidan pessimist nima desam mumkin, avvalgi kechinmalardan kelib chiqib, avvalgi barbod bo'lgan xotiralaridan yoki orzulardan kelib chiqib pessimist bo'ladi. Endi bu o'zi boshqa mavzu. Pessimistlikka chaqirmadim men, lekin realistlikka deyman. Realistlikka yaqinroq. Realistlikka yaqin. Lekin shuni unutish kerak emas. Realizm bilan idealizm ham qasam qilsam. Realizm inobatdan olgan holda idealizmga intilish kerak degan fikrdaman. Endi ajratish qiyin ikkala uni bir-biridan. Bu boshqa mavzu. To'g'ri. Konkret shunaqa savol bo'lsa, realizm bilan idealizmni to'qnashtirib shunaqa disput qilib ko'rsak bo'ladi. Bugun biz yaxshi savolni muhokama qildik. Har tomondan turfa xil nuqtalardan ochib berishga harakat qildik. Menimcha maroqli bo'ldi. Bu davomli bo'ladi. Shunaqa qiziq-qiziq shu qo'shtirnoq ichidagi chiroyli do'stona debatlar amalga oshiriladi degan umidlarimiz bor. Hop, endi masalani ikkita variant tanlaganlarda ham, masalan, o'sha joyda Behzod aka bir joyda aytdilarki, aslida ham o'zi hammamiz uchun ham kelajagimiz noma'lum emasmi, bu g'ayb ilmi emasmi degan aniq aytdilar. Misol, shundoq ham bizning kelajagimiz noma'lum-ku, lekin biz harakat qilyapmiz. Mana masalaga bu tomondan, demak, yondashib qarash imkoniyati ham mavjud, lekin ikkinchi tomondan hammamiz ertaga umrimiz cheklanganligini bilamiz, vafot topishimizni bilamiz va undan keyin nima bo'lish haqidagi ma'lumotlarimiz ham bor. Demak, bu ikkinchi variant ham vafot topishimizni bilishimiz o'zi ham juda katta bilim, bilasizmi? Ha, juda jiddiy. Shuni anglamaymiz. Hayvonlar bilmaydi, deyishadi. Cheklanganligi, umrimiz o'sha cheklanganligi o'zi bizlarga kravatdan turib harakat qilishga yana undaydi. Men shu ma'nodaligi demotivate qiladi odamlarni degan fikrga sal qo'shilmagan joyim bo'ldi. Lekin mana har tomondan qarab turfa xil javoblarni eshitdik. Hammaga rahmat katta. Albatta, ayniqsa Hoshim akaga bunaqa chiroyli savol uchun tashakkur. Davom etamiz. Katta rahmat. Yakunlasak bo'ladi-a? Bo'ldi, yakunlayvering. Sizda saqlanadi video. Xo'p. Bo'pti. Yoki menda, yo sizda, ko'ramiz hozir. Bo'pti, xo'p. Katta rahmat hammaga. Jamshid aka, Behzod aka, eshitganlar ham hammalarga katta rahmat. Yana hurmatli sog' bo'lasizlar. Rahmat sizga ham, sizga ham, Odilxon, Qosimjon.